qanday qilib deydi saylov bulleteni avtomatdan kuchli bo'lishi mumkin deydi ular faqat bugungi hozirgi holatni xohlaydi o'zgarmasligini u siyosiy maxluqning yonida u hech kimni ayamaydi o'ziga bitta alohida gazeta chiqarib berishgan u gazetada u bosh vazir bo'lgan ilgari avtoritetlardan qo'rqilgan dedingiz hozir nima o'zgardi xitoy bilan rossiya pul bersa bizaga nima keragi bor bu g'al hech qanaqa yeah. <coughs> odamni bitta odamni ham o'ldirib bo'lmaydi lekin siz bo'lgansiz hamid nimaga kerak menga bu narsalar deyishingiz mumkin karimovni xatosi shu yerda edi coviddan keyin qorabog' urushi boshlandi koviddan keyin putin ham boshqachao'lib boshqacha bo'li jinoyatchi qo'lidagi dubinka bilan militsiyaning qo'lidagi dubinka o'rtasida farqi yo'q deydi ishonaveringlar umuman farqi yo'q ularga har qanday davlat mafkurasida inson o'tin bo'ladi raqobat oshayotganini siz ham sezdingizmi har bir sohada ilgari ikkita uchta o'yinchi bo'lgan bo'lsa hozir o'nta o'n beshta o'yinchi qo'shilgan albatta tashqi o'yinchilar chet el kompaniyalarini kirib kelishi va ular ko'rsatayotgan bosimni oshishi ichki o'yinchilarni ham albatta bosimni sezyapmiz shunday raqobatli muhitda tadbirkor sifatida yutishni va birinchilar qatorida bo'lishni xohlaysizmi oltinchi aprel kuni raqobatli bozorda rivojlanish mavzusiga bag'ishlangan praktikum uchrashuvimizni tashkil qilyapmiz raqobatli bozorda rivojlanish praktikumini asosiy spikerlari kim ulug'bek xojiahmedov laziz athamov va men hikmat abdurahmonov spikerlarni ushbu mavzudagi tajribasi taxminan yigirma yil nazariy amaliy bilimlari yig'gan tajribasi ushbu praktikumda sizlar uchun havola bo'ladi ushbu praktikumda qaysi mavzularga bag'ishlangan suhbatlar bo'ladi keling sanab o'taylik hozirgi kundagi raqobat bilan bog'liq bo'lgan asosiy omillarni ko'rib chiqamiz boshlanishi uchun chet el kompaniyalarini o'zbekistonga kirib qanday raqobat qilishyapti nima taktika nima uslublar ishlatayotganini muhokama qilib tahlil qilib chiqamiz keyin esa yaxshi xodimlar orasida bo'layotgan raqobat kuchli o'yinchilarni bizni jamoamizga qo'shish va o'z korxonamizni jozibadorligini oshirish to'g'risida ham gaplashamiz ya'ni yaxshi xodimlar orasidagi raqobatni ham ko'rib chiqamiz biznes egalari top menejerlar qanday qilib it yechimlar orqali o'z raqobatbardoshligini oshirishi mumkin bunga ham bag'ishlangan suhbat tashkil qilamiz korxonaning boshqaruv pozitsiyasida turgan biznes egasi top menejer yoki sheriklar qanday boshqaruv tamoyillariga asoslanib qarorlar qabul qilish kerak va qanday muhokamalarni tashkil qilish kerak bularga bag'ishlangan suhbatni ham qilamiz va yana bitta muhim mavzu bu moliyaviy holat aylanma mablag'lar sklad ushlash va umuman moliyadagi muhim omillar qanday qilib sizni raqobatbardoshligingizni va sizni kuchli yoki kuchsiz qiladigan muhim suhbatlarni ham tashkil qilamiz uchrashuvimizni sifatini oshirish maqsadida bu safar joylarni juda yam cheklangan miqdorda qildik bor yo'g'i o'ttizta o'rin ushbu uchrashuvimizni formatida asosiy spikerlarni fikrlarini eshitishdan tashqari albatta sizlarda networking qilishga imkoniyat bo'ladi va o'z savollaringizni spikerlarimizga berish va albatta boshqa ishtirokchilardan tajriba almashish imkoniyati bo'ladi raqobatli bozorda yetakchi bo'lishga qiziqqan bo'lsangiz ushbu video tagidagi havola orqali ro'yxatdan o'ting va birinchilar qatorida ikkinchi praktikumizga yoziling do'stlar joylar yanayam cheklangan bo'lgani uchun o'z o'rningizni band qilish uchun yana ham tezroq harakat qiling assalomu alaykum hurmatli obunachilar fikr yetakchilari podkastiga xush kelibsiz mana fikr yetakchilari degan nomni tanladik lazza aka bilan jamoa bilan birgalikda sizlarni yordaminglar bilan va bugungi mehmonimiz hamid aka sodiq ajoyib fikr yetakchisi xususan siyosatshunoslik yuridik masalalar yaqin tarix umuman qiziq hayotni uh, va jamiyatni rivojlanishiga bog'liq bo'lgan savollarda man shaxsan juda ham mazza qilib ko'radigan lazza aka ham mana manimcha iliq ham qiziqarli mehmon sifatida sizni biladilar va albatta bugungi suhbatimiz shunga bag'ishlangan bo'ladi ya'ni shu aytilgan mavzular shuning uchun endi podkastimizni asosiy uh, bir uh, nima desa bo'ladi formati shuki xuddi kamera yo'q o'zimiz siz bilan tanishib suhbatlashib hamsuhbat bo'layotgandek bo'lib gaplashsak nima deysiz ma'qul xush kelibsiz <giversi> yana bir bor hamid aka mana bizani jamoamiz bilan siz to'g'rizda izlanish qilib o'rganib o'rganish jarayonida to'g'risini <giversi> aytganda biografiyangiz to'g'risida unchalik ko'p ma'lumot topolmadik bu maxsus yoki shunday shakllanib qoldi shu fursatdan foydalanib o'zingizdan <gives> bilsak degan edik hikmat aka raziz aka taklif uchun rahmat hozir raziz aka bilan gaplashayotgandik umuman mana shu sizlarning auditoriyam qaysidir ma'noda bizlar uchun bir yopiq yoki ya bir e'tiborsizday bir nima edi lekin uh, mana shu podkastni kamold aka kelgandan uh, keyin ko'rishni boshladik kamolda akaning nimasini uh, intervyusini uh, va qarasak uh, bu umumiy tomonlarimiz ko'p ya'ni uh, haqiqatdan men o'zim gaplashgim keldi o'zim mana shu podkastga kelgim keldi chunki u yoki bu nimada bir ikki yosh farq qilmasak tengdoshlarimiz va politolog yoki huquqshunos ijtimoiy sohaning bitta vakili va iqtisodchi iytishnik ya'ni it sohasidagi vakillar bir yoshdagi bir qatlamning nima uchun qarorlari bir xil men uchun juda ham qiziq bo'ldi bu narsa va shundan keyin birinchi ko'rsatuvni to'liq ko'rib chiqdim birinchi ko'rsatuv chunki bu yo'l xaritasi ko'rsatuv nima haqida va noodatiy fikrlaydiganlar va o'zi nima qilib yuribmiz bu dunyoda deydiganlar va ma'lum bir yutuqqa erishgan yoki yutuqqa erishmasdan ham mana shu fikrga kelganlar masalasi keyin hikmat aka men bir qiziq narsani um, politolog sifatida bizning fanimizning asosida platonning davlat asari yotadi davlat asari va bu mana shu butun platonizmni ham asosi desak bo'ladi biz siyosatni platonizm asosida tushunamiz platonistlarimiz hammamiz politologiya bo'yicha qiziq joyi bor platonning davlat asari ham aslida davlat haqida emas siyosat haqida emas to'rtta pensiyaga chiqqan o'zini o'zi pensiyaga chiqargan nimalar ma'lum bir yoshga yetgan insonlar suhbatlashadi ko'rsatuvda sizlar harrarini esladingizlar o'zi aslida politologiyaning asosida ham faylasuflarning suhbati yoki bo'lmasa ma'lum bir atrofida bo'layotgan voqealarni chuqur anglamoqchi bo'lgan insonlarning oddiy mavzu qo'ymasdan suhbatiga qurilgan o'sha davlat asari bilsangiz kerak государство gə, asari va u yerda to'rtta suhbatdosh gaplashadi bir manzildan ikkinchi manzilga qarab yuradi va oxir oqibat qarabsizki suhbat siyosiylashadi oxir oqibat ma'lum ma'lum bir kitoblaridan keyin o'sha platondan keyin to'plagan buni oxir oqibat fikrlar uh, nima qilar ekan kristallashar ekan fikrlar uh, ma'lum bir yuqori darajaga yetar ekan u albatta siyosiylashadi ya'ni bu yerda iqtisodchimi iytishnikmi endokrinologmi yoki o'sha fizik yadroshikmi farqi yo'q ya'ni bu suhbatlar nima bo'lgan taqdirda ham qaysi sohadan kelishdan ke, qat'iy nazar har bir har bir o'zining sohasidagi yaxshi mutaxassis bilan gaplashilgan paytda har qanday suhbat siyosiylashadi mm -hmm. nimaga ya? ya'ni shuni sal mag'zini ochib bering chunki har qanday mavzu siyosatlashadi deganda kimdir o'zicha tushunishi mumkind shuni tushuntirib bering nim nima degani chunki hikmat aka inson siyosiy maxluq mm -hmm. inson siyosiy maxluq bu aristotelning gapi nima uchun aristotelga nima uchun siyosiy maxluq desangiz u aytadiki inson birlashishga ehtiyoji bor deydi hamisha bir biriga ehtiyoj bor suhbatlashishga ehtiyoji bor va u birinchi suhbatlashadigan ya'ni aristotel bo'yicha nima degan nazariyasi bor uni patriarxal nazariya degan nazariyasi bor davlatning vujudga kelishi bo'yicha umuman siyosatning vujudga kelishi bo'yicha birinchi davlat bu oila aristotel uchun ya'ni inson birinchi haqiqiy ijtimoiylashadigan muhit bu oila va aristotel <laughs> aytadiki davlat bu kattalashib ketgan oiladir deydi <laughs> qiziq fikri bor davlat kattalashib ketgan oila ekan oiladan tashqarida ya'ni davlatdan tashqarida inson bo'lishi mumkin emas deydi shuning uchun ham biz siyosiy mahluqmiz. shuning uchun biz materiyadan xalos bo'lib ma'lum bir mana 40 yoshdan oshdik materiya muhim emas bizlarga ko'p narsalarni pagon taqdik pul pul topdik qandaydir bir deylik startaplar qildik qarasak boshqa narsa bu hayot shuni bilmoqchimiz bizlar lekin nima ekanini bilmaymiz aynan mana shu oliy fikrlar insonni siyosiylashtiradi qanday mavzu bo'lishidan qat'iy nazar shuning uchun ham shuning uchun ham Uh, boyagi uh, laziza aka birinchi ko'rsatuvda aytdingiz o'sha uh, yoshlikdagi travma bo'lmasa uh, inson qirq yoshdan keyin nimalarni kamaytirish kerak bu haq gap uh, edi o'sha moddiy dunyoga talablarni kamaytirish kerak mm -hmm. va uh, biz uh, <coughs> biz aslga qaytishni istayapmizda hammamiz mana shu uchalamiz ham asliyatga qaytish uh, masalan laziza aka uh, daving qilmoqchi bo'lsa bu birinchi ijtimoiylashish aqaytishni nimasi bor ya'ni onaning qornida suvda bo'lamiz mana shu <coughs> anglagan anglamagan holatda mana shu haqiqatga iloji boricha yaqin borish yoki ya bo'lmasa kosmosga uchish bu o'limni imitatsiya qilish <coughs> o'limni imitatsiya qilish ya'ni shuning uchun ham gapingizni oxirida aytyapsizki jannat jannat eslanyaptiuchishda <coughs> shuning uchun ya'ni mana shuning uchun ham ma'lum bir yoshdan keyin Uh, inson o'zining sohasida uh, katta bir natijalarga erishgandan keyin unda uh, tabiiy ravishda işte, siyosiy fikrlar paydo bo'lib boshlaydi qarang mm -hmm. biza <coughs> endi yosh millat sifatida qarasak mustaqillik davridan beri o'ttiz uch yil uh, desak albatta bu umumiy tariximiz katta lekin aynan mustaqil millat sifatida yosh millatmiz va qarangki bizani jamiyatimizda siyosatdan qo'rquv bor edi ko'p yillar davomida man eslayman endi bizani ota onamiz sovet davrida ishlashgan tug'ilishgan u yoqda davlat ideologiyasi bo'lgan va boshqacha fikrlash imkoniyati o'z bo'lmagan lekin siyosatga qiziqish bor edi jahon siyosatiga va men esimda yoshlikda ko'p shu narsa to'g'risida ayniqsa odam bilan suhbatda bo'lardikda ko'chaga chiqsam maktabga chiqsam universitetga borsam 99% umuman qiziqish boshqacha bo'lardida va oxirgi mana 2000 ming yillardan keyin ayniqsa mamlakatdagi holat umuman shu gaplar iboralar ko'p bo'lardi siyosatga aralashma man siyosatdan uzoqroq yurgim keladi biznesmen siyosatga aralashishi kerak emas va har xil to'g'ridan to'g'ri v bilvosita va bevosita shunga signallar bo'lardi davlat tomonidan ham bir sporlashish b militsa bilan san nimaav prezidentni siyosatiga qarshimisanshunaqa qarangki bu demak suniy ekanda masalan sizni gapingizdan kelib chiqib siyosatga yaqinlashish bu tabiiy deyapsiz shunaqa deb tushundim man na edim bu aqlning tuzog'i emasmi intellektual tomondan boshqalar ham shunaqa fikrlaydi deb haqiqatdan bir tomonlama biza sinfdoshlar bilan bir yig'ilsak ular orasida b qassob bo'lishi mumkin yoki magazindi sotuvchi har xil endi sinfdoshlar hammasi aa kasb vakillari bizlar putinni sinfdoshlari emasmizu oligarx bo'lgan o'shanga har xilmizda o'shangazamи har xil odamlar baribir bitta haq gap kelib albatta siyosatda gaplashilardi hozir no lekin real bo'lganda stalin davrida siyosat haqida suniy haligi polittuklar yoki polit krujoklar faqat shu g'arbni qoralash imperializmni qoralash haqida siyosatni bir yondog'ini ko'rsatardi boshqachasiga fikrlash yo'q karimov davrida ham xuddi shunaqa umuman siyosat umuman deganda hech kimni ham qoralash kimni oq deyish yoki qora deyish bitta odam gapirardi qolganlari bunga qo'shilishga ham haqqi yo'q edi hattoki даже man mana shunaqa deb o'ylayman вот поэтому manimcha bu спорный anaqa bir вопрос bu siyosat chunki siz platon va aristotelni aytyapsiz lekin sivilizatsiyani chap bu konфуцианство ular xitoy siyosatiga katta bir qo'shimcha yordam bergan va o'zgarishlarga olib keltirgan shuyoki uni

yigirma besh bilan o'ttiz besh orasidagi yosh e, auditoriya taxminan ko'radiganlarni ichida yarmisi mana kamoliddin aka bilan suhbatimizni salkam besh yuz mingta odam ko'ribdida de. qarangki demak o'n 10, minglab yuz minglab odamlarda bu mavzuga tabiiy holatda qiziqish bor ekan chunki kamoliddin aka bilan siyosat atrofida gaplashdik bugun ham siz bilan gaplashadigan mavzularimizdan biri bu shu mavzu bo'ladi ekologiya real anaqasi yo'q ekologiya mavzusi bor yo'g'i ellik mingta odam ko'rdi deyarli o'n barobar kam shu narsalarga sharh bersangiz va yoshlarimizga tavsiya bersangiz ya'ni ho'p ular siyosatga qiziqish tabiiy deb aytsangiz shu anaqa tezisni aytyapsiz ikkinchi tarafdan xavf xatarlar bormi qiziqish bu qiziqish bilan bog'liq bo'lgan chunki qancha ko'p savol bersangiz shuncha savol ochilaveradi shu joyda sal navigatsiya qilishga yordam bers yoshlarda siyosat bilan qiziqishi rossiyada inqilobga olib keldi o'n yettinchi yili keyin aytishmasin tag'in <laughs> mana bu fikrlar yetakchilari hamma narsa ular bizaga anaqa qilishdi yo'nalish yon, yon ber yo'q mayli o'ylashsin o'zligi xulosaga kelishsin shunga sharh bersangiz hikmat aka ya'ni so'zni boshida o'sha karimov davri eslandi haqiqatdan ham biz asosiy ta'limni o'sha davrda olganmiz va u yerda bitta persona bor edi va u hokimiyatning timsoli edi vlastning timsoli edi endi masala shundaki vlast bu ya'ni hokimiyatning turlari bor bu birinchisi kuch sila hokimiyatning davlatning umurtqasini kuch tashkil qiladi sila ya'ni u право на насилие deydi gitim kuch tashkilot hisoblanadi lekin ko'pchilik o'ylaydiki faqat o'sha kuch ishlatish lekin hokimiyatning majburlash ya'ni kuch majburlash ishontirish va manipulyatsiya va avtoritet degan turlari bor bu ham hokimiyat hisoblanadi endi nima uchun karimov davrida erkin suhbatlashishga imkon bermagan chunki karimov mana shu sanab o'tilgan beshta yoki oltita hokimiyat turining hammasi o'zida edi ya'ni u kuchni taqsimlaydi xohlasa ishontiradi xohlasa majburlaydi va shu bilan birga u avtoritet edi avtoritet edi endi nima uchun karimov siyosat haqida umuman gaplashmanglar dedi chunki har qanday siyosat haqidagi suhbat har qanday bu avtoritetlarni vujudga keltiradi avtoritetlarni ya'ni kim bo'lishidan qat'iy nazar erkin gaplashib o'tirgan odam davlatdan erkin bo'lgan odam tabiiy ravishda tabiiy ravishda davlatga opponent bo'lishni boshlaydi endi nima bo'libdi avtoritet bo'lsa degan savol bor nima bo'libdi avtoritet bo'lsa avtoritet deganda ko'chadagi avtoritetea lider degan so'zni ishlatsak yo'q lider lider emas emas aynan avtoritet nima uchun chunki politologiyada avtoritet qo'llaniladi avtoritetga tarif ber''r tarif beraman chunki avtoritet bu maqomlar jamlanmasi masalan deylik kimdadir yaxshi nutq egasi mana bu bitta maqom u yaxshi pul topgan bu ikkinchi maqom u o'zining fikrlari bilan insonlarni ishontira oladi bu uchinchi maqom va biz bilmagan Uh, turli xil maqomlarga gie egamiz mana shuning eng cho'qqisiga chiqsa bir nechta maqomlarni bir o'ziga birlashtirsa aynan bu avtoritet bo'ladi mm -hmm. endi avtoritetning amaldagi avtoritar rahbarga xavfi shundan iboratki u uh, <coughs> uh, atrofida ishonchni to'playdi ya'ni atrofida nima bor uh, uh, auditoriya bor mana shu besh yuz mingta auditoriyani ko'rganligi bu davlatlar davlat uchun har qanday davlat uchun ma'lum bir signal ya'ni ma'lum bir avtoritet bor va u u atrofida ishonch yaratyapti endi nima degan himmat aka bilasiz bu olimni uh, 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 ah, fukuyama degan olim bor uning uh, tarixning tugashi va oxirgi inson degan mashhur g'oyalari uh, bor uh, fukuyama aytadiki ishonch nima bu ishonch bu uh, <coughs> mening qilgan xatti harakatim va qilgan fikrim uchun atrofdagilarning adolatli qaror chiqarishini taxmin qila olishim ishonch siyosiy ishonch ya'ni men bir narsa xatti harakat qilaman bitta fikr bilaman va men atrofimdagi jamiyatni bilamanki o'sha fikrim uchun adolatli qaror chiqaradi balkim jazolar lekin adolatli qaror chiqaradi va bu mana shunday avtoritetlarning yaralishi har qanday davlat uchun ma'lum bir bosimlarni beradi shuning uchun karimov davrida hech kim suhbatlashmaganmiz hech kimni suhbatlashishga qo'ymagan va har qanday suhbatlar siyosiy rejim nazoratida birinchi kanalda bo'lgan ya'ni u yerda birinchi kanalga kirib borar ekansiz men ham intervyu berganman niqoblarni kiyasiz qo'lqoplarni kiyasiz bu mafkuraviy qo'lqoplar va mana shu mafkura orqali gapirishga majbur bo'lasiz u yerda albatta loyallik bor ya'ni birinchi talab loyallik yuz yes, foiz yuz foiz endi kamolidin akam aytadiku hozir kamolidin <laughs> akam laziz aka bitta nimasi bor <coughs> birinchi ma'muriyat ikkinchi ma'muriyat deydi hmm. bu, bu yaxshi ya'ni gapirish uchun lekin politologlarni ichida bu masalada tortishuv bor birinchi ma'muriyat birinchi ma'muriyatning siyosiy elitasi bu госudarственникlar edi davlatchilar edi ikkinchi ma'muriyat savdogarlar bular shuning uchun erkin gaplashishga imkon beradi va chunki erkinlik va savdo korrelatsiya qiladi bir biriga ya'ni u erkin gaplashayotganimizdan xursand emas lekin bug'adigan bo'lsa savdo to'xtab qoladi ну bu faktologiyami yoki misolan xilma xillik yer yuzida yaxshi bitta tizim emasda hamma har xil orolda har xil joyda ko'rasiz misol aytaylik shunaqa rivojlangan davlatlar ular ikkita narsani mulkni tegmaslik dahlsizligi va mana shu savdoni mulk mulkni erkin a, bir joydan boshqa joyga sotilishi shu ikkita narsa misol iqtisodiyot tomonidan yetarli bo'ladi iqtisodiyotni rivojlanishiga odamlarni boyishiga so'z erkinligi bormi yo'qmi elita qanaqa bo'ladi bu qirollik bo'ladimi xonlik bo'ladimi farqi yo'q chunki misol um, amir temur mana uh, shu uh, uh, karvonlarda bemalol yurishini ta'minlab berganligi uchun yoki misol abbosidlar shu uh, omaitlardan uh, farqi shu abbosidlar judayam uh, erkin qo'yganligilarini uh, bu tagida iqtisodiyot rivojlanadi xitoyda aytaylik dubay emirat hozir mana bunga ketyapti pragmatizm ha ularda har xil demokratiya va har xil fikrlardi gapirish haqida gap ketmaydi chunki saudiyada kallasi ketadi odam luboy odamshunday lekin iqtisodiyot faqat neftda qurilmasdan hozir mana boshqa tomonlama ketyapti agar aytaylik singapur judayam bu tan olgan yana bunga xizmat qilsa bo'ladi u o'yinlar qilmagan masalan biza kargo pult qilib bizga o'xshab konstitutsiya avtokratia deymiz biz konstitutsiya atokatiya u aytgan ha man avtokratman ha man diktatorman zato mnmanda bu ikki yozlamachilik qilmagan biza hali kelamiz bu mavzuga nima keragi bor boshqa avtoritar davlatlarga har xil senatorlarni va demokratiya o'yinini o'ynash i faqat bizani soliqimiz ketadi o'rtoqlarimiz orasida borku shunaqa deydi yaxshi aqlli insonlar bor va aytadiki nima kerak bor qirollik qilaylik deydi qirollik bo'lsin bosh mana buyuk britaniya hukumat misol uchun almashsin lekin daraxtlar ekologiya va boshqa hammasi o'sha qirol yoki misol uchun qirollik o'zini mulki sifatida qabul qilsa yana ham ko'proq qadrlaydi va o'shanda samimiylik bo'ladi degan fikr ham borda ya'ni bu fikrga qanaqa munosabat hozir siz bu tezisga bu gapni aytishim siz aytdigiz что savdo erkinligi bilan so'z erkinligi va fikr erkinligi bir biriga korrelatsiyasi bor lekin man qarayapman что kitobda shunaqa siz gapirdi gapirgandaqa hayotda qarasangiz yo'q yo'q aslida unaqa emas laziz aka men bitta kitob tarjima qilyapman hozir mantekii qonunlari haqida degan asari bor butun mana shu davlatchiligimizni konstruksiyasini qurib bergan va u yerda uchta davlat boshqaruvi haqida gap ketadi bu birinchisi monarxiya sizlar aytgan o'sha qirollik bo'lsin hozir u haqida to'xtaymiz ikkinchisi respublika va uchinchisi despotizm despotizm ya'ni nodemokratik totalitarizm desangiz ham bo'ladi avtoritarizm ya'ni hammasi ichida stalin <spaconian> gitler folot hammasi o'sha despotizm nima uchun monteskiy uchun endi masala shundaki laziza aka despotizmning tabiati qo'rquv dispotizmning tabiati qo'rquv ya'ni tabiat deganda siz o'zgartir olmaysiz bu narsani har qanday despotik davlatning asosida qo'rquv yotadi va qo'rquv bu milisadan qo'rqish emas bu institutsional qo'rquv militsiya ham chunki snbdan qo'rqadi snb kimdan qo'shnadi bu institutsional qo'rquv endi institutsional qo'rquvning sizning aytgan tomoningiz ham bor ikkinchi tomoni bu xalqqa kerakli qo'rquv ya'ni xalq o'zi mana shu qo'rquv kerak unga nima uchun kerak desangiz u jamiyatni yelimlab turuvchi yelim hisoblanadi men tushunishim uchun nima bu buyan jamiyat o'sha hokimiyatning atrofida birlashadi yelim Kli. Uh, endi despotik davlatlardan siz to'g'ridan to'g'ri qo'rquvni tortib olaversangiz jamiyat shalvirashni boshlaydi qanchalik mm -hmm. yaxshilik qilsangiz shuncha yomon gapirishni boshlaydi mm -hmm. mana shuning uchun ham erkinlik uh, yaxshi uh, laziza aka ya'ni mana shuning uchun ham u uh, deylik mana xitoy hozir harbiy avtoritarizmga qarab ketyapti ya'ni mm -hmm. deyarli totalitarizmga qarab ketyapti xalqi rozimisan desang roziman deydi roziman deydi chunki ularning tafakkurida tanyan men bor ya'ni qonga botirilgan sakson birinchiqaran qonga botirilgan yana ko'p narsani hozir bizar g'arbiy tomondan ideologiya aqida tomondan qaramaylikda xitoy tilidan qaraganda ular ideologik tomonda aytardi agarda biza shu taimini bosmaganimizda masalan amerika bizani parchilab yuborardi mana iroq liviya anaqa bo'lib qolardi deganda aytadi biza наоборот yumshoqlikozanliimizni saqladik tartiblikni saqladik mana hozir великой kitaйский cчудо ya'ni bu mana qaranglar nima qildik bu mana shu andijonbo'aimi boshqasi aziz akahikmat aka bu yerda mana shu umuman aytishniklarda ham iqtisodchilarda ham bitta og'ishuv bor bu tabiiy og'ishuv kren tabiiy og'ishuv bu nima bilan bog'liq bu Uh, davlatga nisbatan loyallik bilan bog'liq lekin bu o'zingiz sezmaysizlar uh, -ka, uh, bu narsani nima uchun chunki sizning biznesingiz bor davlatda sizning universitetingiz bor davlatda jarayonda sizni ishtirokingiz borda qanaqa yo'qotadigan narsangiz bor yo'qotadigan narsangiz bor va bu tabiiy krend u tabiiy og'ishuv bu hmm. davlat tarafga qarab shuning uh, uchun man mana shunday ya'ni avtoritar uh, davlatlarni agar ular muvaffaqiyatga erishgan bo'lsa aynan shu tarafga qarab ketilyapti bu singapur va xitoy qarshiligim yo'q hattoki uh, manteski ham xitoy masalasida qiynalgan despotik davlat deydi lekin ayrim nazariyalar unga to'g'ri kelmaydi nafaqat bizning ham mantes kimsan n lekin uh, laziza aka uh, mugabi degan diktator o'tgan to'qson yetti yosh yashagan zimbabvening zim, zim, zim. Mm -hmm. u uh, aytadi uh, men tushunmayman deydi qanday qilib deydi saylov byulyeteni avtomatdan kuchli bo'lishi mumkin deydi ya'ni to'qson uh, foizlik yomon yashab o'n foizlik bir muvaffaqiyat bo'ladigan bo'lsa bu tarafga ya'ni tabiiy og'ishuvimiz asosida bu tarafga qarab ketishimiz noto'g'ri bo'ladi to'g'ri lekin misol fantastlarni ham qosak anaqa чудный новый мир yoki yangi kinolarni ko'rsangiz ham как будто bular hammasi aytadi bunga ketishimiz bu shunaqa bir normal holat bunga yetishib boramiz boylar undan ham boy bo'ladi kambag'allar kamayadi imperializm paydo bo'ladi davlatdan tepa bir korporatsiyalar bo'lishi buni ham ko'ryapmiz misoln bitta google avstraliyani davlatiga qarshi turib uni yengdi mo anaqa ommaviy axborotlarni контроль qilmoqchi edi yo bo'lmasa masalan avstraliyani o'chirib qo'yaman dedi umuman ya'ni hayot yanayam kompleks bo'lib ketyapti judayam lazaga aytmoqchi manimcha balki qanaqadir madaniy tarixiy geografik kontekst bordir u demokratiyalarni shunchalik ilg'orlanib ketganiga va bizada bu yechimlar har doim ham ishlamayotganiga haligi gap eski gap balki tayyor emasmiz degan yaxshi ko'rgan gapimiz balki vaqt kerakdir qanaqa qilib bu institutlarni o'sha madaniyatni kontekstni tezlashtirish mumkin keyin haligi savolingiz aytdingizki ilgari qo'rqqanmiz ilgari avtoritetlardan qo'rqilgan dedingiz hozir nima o'zgardi ya'ni siz savdogarlar davri dedingiz lekin manimcha bu yerda texnologiyalarni katta ta'siri ham bor shekilli chunki biza hozir qayerga qanday qilib qanaqa qilib ulanyapmiz obunachilarimiz bilan birinchi kanal orqali emasku bevosita ya'ni bizada tektonik o'zgarishlar borku texnologik o'zgarishlar buni ham ta'sirimikin chunki nazorat qilolmasagiz majbursiz shunaqa yangicha reallikda ishlashga huhmat aka bu yerda mana lazia akamni biroz e'tirozi masalasi shundaki biz yaxshi davrda masalan xitoyliklar yoki singapur ham singapur demokratiyaga qarab ketyapti baribir musulmon musliman ayol boshqaryapti hozir lekin masala shundaki avtoritar davlatlar davlatlar albatta xato qiladi xato qilmaydigan avtoritar davlat yo'q va u uh, davlatdagi o'sha kuch ishlatar tizimlar qanchalik kuchayib ketar ekan xatoning uh, nimasi ko'lami ham shuncha katta bo'ladi demokratik davlatlar xato qilmaydimi demokratiyalar to'g'ri savol berdingizmi kutdim bu savolingizni demokratiyalar xato qiladi lekin qanday xato qilishini tahlil qila oladi va ular elastik qabul qila oladi ya'ni yengib o'ta oladi mana shu laziz nuqtalarizdaga muhim shuni ya'ni to'g'ri aytasiz demokratiya judayam nima anaqa sekin harakat qiladi chunki bu yerda byurokratiya bor muhokama qilaveradi muhokama qilaveradi oxirida lekin uzoq muddatli sifatli qaror chiqadi va u muammolarni elastik qabul qila <muchanlarla> oladi va to'g'ri hazm qila oladi men o'ylamaymanki rossiya ukraina urushidan keyin normal davlat ya'ni putin rahbarligida de normal davlat bo'lib qoladi ya'ni men hamisha aytamanki rossiya yutqazdi meni har xil tushunishadi chunki u kundan kunga yomon qarordan keyin yana yomon qaror qabul qilishga majbur o'zini to'xtata majburo'zin bas qilyapmizda hozira bir olov tepasida o'tirib поэтому bu bahs bo'lganligiga kontr tezislar borda albatta kerak rossiya yutqizdimi yutqizmadimi bu ikkilamchi narsa chunki putin bu rossiya emas putin va uni tarafdorlari yutqizgani yo'q o'zi uh, avtoritar anaqa shu uh, sistemalar ular uh, kelajak haqida emas ular faqat bugungi hozirgi holatni xohlaydi o'zgarmasligini ya'ni uh, ular uchun kelajak bu qorong'u неопределенность noaniqlik noaniqlik avtoritar uchun juda yomon narsa ha uh, noaniqlik paytida pluralizm demokratiklar kuchliroq bo'ladi lekin aniqlikni joyiga qo'yib putin va unga o'xshaganlar ular hozirgi hukumatda saqlash yo'llarini va hozirgi tizim saqlash yo'lini o'ylashadi u kelajakda yutqizdi yutqazmadi bu ikkinchi masala hozir mana shu men va mening atrofimdagilar yutdi agardaki biza urush boshlamaganimizda agar urush boshlamaganda xalqni konsolidatsiya qilmaganimda boshqa narsa qilmaganda balkim yutqazardim chunki u yerda уже navalniylar paydo bo'lgan edi

qarshimiz deganda putin o'zi ketardi putin bu shu elitalarni saqlab turadigan bir garanta xalq xalq qilmaydiku вот bu yerda bir tezis b demokratik deganda ну qachon xalq qabul qilgan degan narsani yaqinda bitta podkastda ham eshitdik когда народ решал элиты решают aziz aka masala shundaki siz har qanday hokimiyatning xususiyati bilan avtokratiyaga baho beryapsiz ya'ni har qanday har qanday elita umuman hokimiyatning temir qonuni bor bu hokimiyat hamisha tepaga qarab intiladi hokimiyat hech qachon pastga qarab intilmaydi bu bu haqida bahslashilmaydi endi masala shundaki demokratik elita ham avtokratik elita ham totalitar elita ham hokimiyatga intiladi uchalasi ham hokimiyatni yaxshi ko'radi va hokimiyatda ko'proq qolishni istaydi demokratiyai ham shunaqa shunaqa farqi yo'q har qanday hokimiyatga borgan elita hokimiyatda ko'proq qolsam deydi avtoritarizmning uh, mohiyati shundan iboratki elita qola oladi de. demokratiyada qanchalik qolishni istamasin uni hokimiyatda qoldirmaydi mm -hmm. va bu hokimiyatda qoldirmaslik bugungi hokimiyatdagi elitaga uh, tanasiga zarba bermasdan ya'ni o'ldirmasdan hokimiyatdan tushirish mexanizmi bor bular siyosiy institutlar deyiladi mm -hmm. va aynan biz o'sha siyosiy institutlarga harakat qilishimiz kerak siyosiy institutlar ishlash kerak nimada yo'q rossiyada siyosiy institutlar hammasi tugatilgan yoki fiktiv o'zining vazifalarini bajarmaydi to'g'ri aytyapsiz nima uchun aristotel uchun demokratiya bu axlokratiya bugungi axlokratiya yana yani, yani bitta narsa sharh qilish kerak aristotel va platondagi demokratiya u hammasi ham ovoz berish emas xuddi shunaqa u faqat urushda qatnasha oladigan davlatga foyda keltira oladigan odamlar qullar ijdivenistlar uy bekalari va savdogarlar ham savdogarlar ham ovoz bo'lmagan yo'q yo'q hozir hozir tushuntiraman va savdogarlar ham laziza aka masala shundaki aristotel va platon uchun demokratiya bu politiyaning buzilgan ko'rinishi ular uchun ideal siyosiy rejim yoki davlat boshqaruvi politiya bu shuning uchun ham asosiy kitobanima bu politiya bu ularning nazdida bu fazilatli insonlar jamiyati fazilatli insonlar fazilat nima desangiz ular aytadiki siyosiy erkinlik deydi vatanga muhabbat bu urush bilan bog'liq ziyoli odamlar ha xuddi joyiga keldingiz chunki lazzaga ularda politiyani faylasuflar boshqarishi kerak gulxon atrofida gaplashadiganlar boshqarishi kerak va mana shu va platon ham koperativ o'z bu yoemam yo'q yo'q ular o'g'irlarni nimasi ya'ni ular immanentlikning eng yuqoridada kollegiat saylov tizimi shunga qarab qilinganmi mana amerikada umumiy xalq saylovi emasku ularda say выборщикla palata preдstavиtel ha tanlangan saralangan insonlar nomi xalq nomidan bu insonlar ovoz beradi bu ham shunga o'xshash tizimmi shunda xuddi shunaqa amerika qo'shma shtatlari o'zining davlatchilik otalari davlatni tashkil qilayotgan paytda manteskining qonunlar ruhi haqida asarini to'liq olishgan ya'ni ularda adashmasam o'sha medisinda nima bo'lgan avtoritar boshqarish modellari ham bo'lgan ya'ni u paytda qul, qullar bo'lgan va hokazo qoratanlilar ularga nisbatan qattiqroq munosabatda bo'lish kerak chunki davlatni saqlab qola qolaolmaysiz federatsiya bo'lgan shuning uchun lekin oxir oqibat bular qonunlar ruhi haqida asarini olib ming varoqli kitob laza ming judayam zo'r mana hozir umuman mening ham siyosiy fikrlarimni tartibga solgan kitob desam ham <req> bo'ladi bu siz taklif berasiz hozir shu mana shu yoshlar politologiya bilan agarda qiziqsa shu kitobda qonunlar ruhi şu... haqida kitobini o'qisa mana o'zbekchaga tarjima qilyapmiz uh ham -huh. balkim timda nima qilarmiz uh -huh. yaqinda aprelda chiqadi birinchi yeah, demasi de, yeah, va mana shunaqa ya'ni ıı, ya'ni elitaga qaraganda mana shunda man hozir balkim g'arb deganda ya'ni mana shu germaniya fransiya angliyadagi de ge demokratiyalar mani shaxsiy fikrimcha krizis bo'lishi hammasi ham shu ovoz bera olish yangi kelgan kecha kelgan yalangoyoqlar oyoqlar bolalar misol ko'plari mana shu зеленый kuchayishi yoki boshqa bir o'ta chapga o'ta o'ngga ketishlar bu mana shu nimaga yani, siz inqirozda deb o'ylayapsizd inqiroz deb o'ylayapman keyingi oy borib mazza qilib dam olmoqchi bo'lgan joyingiz inqirozda yo'q hozir inqirozga borib ketyapti dam olishga borsalar shvetsariyaga boradila lekin nimaga ham boramiz mana baliga ham indoneziyaga ham boramiz nima demoqchiman jarayon ya'ni inqirozga borib ketman xitoy ham сразу hozir boryapti totalitar va anaqa harbiy nimaga hali borgani yo'q boryapti deyapmiz to'g'rimi keskin qadamlar bilan boryapti haligi nimani ham muzda qo'yib qo'ysangiz minus besh bo'ladi minus to'rt minus uch ikki haligi faqat nol va birda erishihni boshlaydi unga hali bor amia mani zo'r savolim borda tek sinab ko'radigan xitoyga borib yashayrmidingiz degan birdaniga aytadilar yo'q yo'q man bo'lmaganman balkim yoqib qolar yo'q yoqmaydi yoqmaydi chunki u yerda eng asosiysi fikrerkin so'z erkinligi yo'q ya'ni insonning eng asosiy qadriyati bu erkinlik erkinliklarning ham ichida gultojisi bu so'z erkinligi buni bir fiksiya desak bo'ladi yaqinda robert sapolskiy bitta olim bor neyrobiolog biolog anaqa juda mashhur u iroda haqida ko'p anaqa yozadi aytadi insonda iroda yo'q bu fiksiya iroda degan narsa yo'q и e buni mana shu biz aytdikku anaqa ovqatlanish ok haqida mingta sudyalarni anaqa qozilarni hukmlarini analiz qilishganda и analiz qilganda man buni bir mana shu o'zbekchaga tarjima ham qilib ko'rganda условно дословный nima bo'ladi o'zbek tilida so'zma so'z yo'q условной освобождение shartli shartli qo'yib yuborishmi shartli ravishda ozod qilish uh, agarda uh, abetdan keyin bir soat ichida hukm qilsa 60 foizda sшаns что siz shartli ravishda chiqib ketasiz abeddan keyin 3 soat ovqatdan keyin bo'lsa uch to'qson foiz sto chiqib ketmaysiz buni keyin rosa tanqid qilib yo'q bu bu yerda что то не то deb yana bir marta shunaqa nima qilishdi yana shu chiqdi ya'ni iroda deganga judayam har xil nimalar ta'sir qiladi Asosan politiklar marketing hozirgi anaqa psixologiyalarni ishlata olish bilan man uzr so'rayman ko'pincha baribir to'dada вот emas bu paytda qanchaki bir xil aytishi mumkin mana shu amerikada ham aytdik baribir xalq emas a shu faylosuflar ziyolilar xalqda iroda yo'q yoki bor насколько irodaga ishonish mumkin qanaqa manipulyatsiya qilish mumkin irodasi bilan xalqni irodasi bilan gitler manipulyatsiya qilib kelgan eronda xalqni manipulyatsiya bilan manipulyatsiya manipulatsiya bu hokimiyatni turi turi да lekin qancha savodsiz xalq bo'lsa shuncha manipulyatsiyaga bo'ladi lekin oxirgi hamma nimalarni ilmiy izlanishlar aytadiki hech kimda manipulyatsiyaga qarshi anaqasi yo'q hammasi umuman iroda yo'q degan narsaga kelindi ki baribir hamid hey, aka vazifangiz qiyin chunki bizani parcha parcha savollarimizni berishingiz kerak o'zi aslida bu qiyin <laughs> savol emas laziza aka biz uh, sapolskiy tushunchasi haqidagi iroda bo'yicha savol beryapsiz aslida biz siyosiy iroda haqida gaplashishimiz ha, kerak ha? siyosiy iroda iroda irodaku ki. man kimga anaqa qilaman uh, misol uh, iroda deganda qarang mana amerikada yoshman hali bolam yo'q lash -e e, e, hal man lasha e, chekib kayf qilib yuraman manga demokratlar yaxshi misol ertaga bolalarim paydo bo'ldi ota onalarimga shotlari keldi o keldi voy dedim anaqa sotsialka kimga uyapti kim anaqa bizani milliy qadriyatlar haqida gapiradi voy anaqalar zo'r ekan respublikanslar man yigirma besh o'ttiz yoshgacha demokratman o'ttiz yoshdan keyin respublikanesman mana bu yerdaan lgbtlar ko'payib qoldi man endi nimaga ketaman bu hammasi baribir manipulyatsiyaku laza aka gap shundaki legitim kuch ishlatish ya'ni ma'lum bir million insonlarning kuch ishlatishini biz to'g'ri aytyapti bir kuch ishlatish bizga tegishli lekin biz davlatga yig'ib berganmiz uni ya'ni liviafanga hammaning hammaga qarshi urushi yoki человек человеку волк deydi hamma kuch davlatda endi siz xohlagan ishingizni qilishingiz mumkin xohlagan ishingizni qilishimiz mumkin lekin hokimiyatga intilishda sapolskiyni fikrlari ketmaydi hokimiyatga intilayotgan paytingizda siz konkret iroda ko'rsatishingiz kerak yoki sizda masalan nima bo'lib shakllanyapsiz avtoritet bo'lib shakllanyapsiz o'zingiz bilgan bilmagan holatda bu albatta yuqoriga intiluvchi kuch bilan amalga oshiriladi manimcha bu hozir va bu va bu, bu hokimiyatga ha, olib boradi anaqa havodagi gap bo'ladi olaylik gruziyani gruziyada saakashvilidan keyin keldi anaqa boshqasi hammaga bepul Hama, anakalar, a, benzab, benzin dedi hamma anaqalar benz hech kim benzin borib zapka qilmadi nimaga hozir biz manu prezidentni tanlaymiz bizaga ozon benzin berar ekan ozon anaqa ovqat berar ekan deb odamlar benzinhan yo olgani yo'qda olib mana shuni qo'yishdi <laughs> ishdi işte qo'yishdi işte. bu xalqni irodasimi qarang saakashvilidan oldin nima bo'lgan var shevarnadze bo'lgan va saakashvili Sa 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 hokimiyatga kelganda aytadiki hattoki prezident o'sha uh, ishlaydigan xonaning ham hojatxonasiga suv kelmasdi deydi de shunaqa de. hmm. ya'ni vaqti vaqti bilan suv olib kelardi deydi shunchalik kollaps bo' ya'ni u be, u berayotgan yoki ya bo'lmasa gruziyaning bu boshidan u boshigacha mashinada yursang har uch kilometrda nima to'lardik deydi politsiyaga işte. shtraf yo'q pora por pora to'lardik deydi masala shundaki siz demokratiyaning yutug'i bilan demokratiyaga chiqarib qo'ydi saakashvili uni qamashdi mana qamoqda yotibdi uning o'rniga mana shu ne'matlar bilan ne'matning ustiga kelgan odamning boshqalarga siyosiy yutuqdan keyin ne'mat taklif qilishini aytyapsiz saakashvili bo'lmaganda ya'ni mana shu demokratik islohotlar o'tkazmaganda hokimiyat kuchi bilan bu narsani taklif qila olmasdi undan keyingiaeki kuch naqa xatoni takrorlanmaslik uchun boshqa siyosatchilar ham o'rganib ko'ryaptiki shu Sakashvili bu xaf. bu yomon anaqa keys e, kim uchun yomon keys avtoritar e, hokimlar uchun avtoritar qo'shni uh, uh, Biz avtoritar qo'shni uchunshunaqa просто demoqchiman misolan aytaylik saudiyani yonidagi yemendagi xalqi hammasi u yerda qirollichalar bo'ladi masalan saudiya bo'ladimi qatar bo'ladimi dubay bo'ladimi u yerda коолевсva bitta re, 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 respublika demokratiya yemen mana ular iroda qilib o'zicha o'ziga prezident tanladi nima bo'ldi yakson qilishdi poлniy anaqa bombardemon qilishdi besh yil xalqqa na suv na hech narsa bermadi biron bitta demokratik davlat na cnn na bbc bu masalani umuman ko'targani yo'q putin qilayotgan narsani putin birga bir sauditlar yemen bilan рку qilgan bitta ham masala ko'tarilgani yo'q hali ham qashatib yotibdi shu yemenda xalqqa nimaga iroda bildirganligi uchun qo'rquvlar endi biza halig siyosat haqida gapirsak taksistlarmizda oir man taksistman e mani qo'rquvim qanaqa o'zimcha hozir biza iroda qilsak inqilob qilamiz desak bizani ham qo'shni kelib bosib oladimi saakashvili bo'lmasligi uchun deb ya'ni hozirgi bo'layotgan yutug'imizdan territoriyamizdan boshqasidan ichki bir muvozanatdan foydalanib buzg'unchilik bo'lib qolmaydimi насколько biza erkinmiz bu tomonda buzg'unchilik bo'ladi despotik davlatlarda Uh, agar uh, manteska aytadi xalq iroda ko'rsatadigan bo'lsa uh, birinchidan o'ziga zarar ä, agar agar deydi yutqizsa deydi yutqizsa deydi o'zining hokimiyati unga uh, uh, tazyiq o'tkazadi yo'q qiladi o'ziga zarar yetkazadi agar yutsa deydi davlatiga zarar yetkazadi deydi laziza aka shuni muhokama qilyapmiz ya'ni biz uh, birinchi ma'muriyat davrida yashaysanmi desak yo'q derdik va Indeed, bu hozirgi oh. right. erkinlik ko'ryapmizki ma'lum bir moddiy yutuqlardan keyin bizga asosiy nimamiz no, erkinlik ekan baribir bizar qo'yinglar bizar gaplashib o'tirmoqchimiz gulxon yaqib mana shu qadriyat ekanligi asta asta anglab boryapmiz endi yana bitta bu davlat avtorital uchun xavfmi bizani moliyaviy masalalarimiz yechib bo'lgandan keyin mana erkinlikki kelib bular o'zicha bahs qilyapti to'g'ri men shuni tashlab o'tib ketayotgan ekanman davlat qanchalik qo'rquvni tortib olayotgan ekan uning o'rniga fazilatni taklif qilish kerak o'shanda xavf bo'lmaydi ya'ni qanaqadir benefitlar shunday fazilatni taklif qilish kerak va o'shandagina mant bo'yicha normal davlat bo'lishi mumkin hikmat aka ruxsat bersangiz o'sha qirollik masalasida biroz to'xtalib o'tsam marhamat o'zi biza lazza aka bilan sizni ko'p anaqa so'zingizni olyapmiz ozgina vaqt beraylik fikrlarini bir anaqa qilsalar tizimga keltirsinlar chunki auditoriyadan keladida mehmon chaqirdinglar o'zinglar gapirib o'tirasizlar shuning uchun laziz aka to'xtang kelishdik shoshilmaymiz yo'q nimada kamol akam bilan suhbatda men qaradim yigirma daqiqa laziz akam hech narsa demagan balkim endi kesilmagan bo'lsa kerak faqat eshitgansiz endi qarang qirollik bo'lsa men ham qo'shilardim yoki qirollik emas monarxiya deyiladi bu monarxiya bo'lsa Uh, bir yaxshi tomoni monarxiyaning tabiati shan гордость uh, ular uh, ularda mana shunday qarang uh, tabiati uh, tabiati shan uh, nimasi uh, dinamikasi ya'ni prinsipi bo'ysunuvchanlik bir tomondan agar uh, monarxiya bo'lsa endi o'zbekiston monarxiya bo'lish degan ma'noda emas umuman har qanday monarxiyada uh, insonlar ma'lum bir g'urur sha'n hattoki kibr bilan yurishadi hmm. va u o'zi istamagan holatda hattoki soxta bo'lsa ham ma'lum bir qonunlarga bo'ysunishga majbur qiladi inglizlarga o'xshab masalan u masalan deylik uni boyagi yomon qizlar bo'ladigan joyda ko'rish mumkin emas uni masalan bu bu shani bor uni u kalti yubka kiya olmaydi chunki u mana shunday ya'ni graflarga tegishli bor va bu mana shu tub tub aholigacha ketadi mana shu yaxshi joyi lekin uning prinsipida muammo bor chunki uning prinsipi despotizmga yaqin chunki bo'ysunuvchanlik qirol bor avtoritet bor u avtoritetdan yuqori chiqolmaysiz va umumiy ma'noda mana shu bo'ysunuvchanlik uni nimaga despotizmga yaqin qiladi yoki aristotel bo'yicha oladigan bo'lsak monarxiyaning buzilgan ko'rinishi bu tiraniya monarxiya buzilsa tiraniyaga aylanadi shuning uchun monarxiya tiraniyaga juda ham yaqin nimani qirolni tomi ketib qolishi mumkin bo'lmaydi keyin va laziza masala shundaki o'zi nima uchun politologiya bu murakkab fan chunki poli degani ko'p degani tikos degani fikr degani yoki poli degani murakkab degani tikos degani fikrlar degani va mana hozir tavsiya berib o'taman agar kimki murakkab kitoblarni o'qish ko'nikmasi bo'lmasa politologiyaga qiziqmasin mm -hmm. bu tamoman murakkab fikrlar mm -hmm. bir biriga -bir -bir qarshi fikrlar savolning orqasidan savol keltiradi bu lazza bilan boya suhbatdan oldin gaplashguvdik bu bugunning tarixi bu dinamika bu biza savol berdim bu politologiya tarix haqidami hozirgi vaziyat haqidami yoki kelajak haqidami nima deb javob berdilar bu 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 bugun haqida bugunning tarixi bu va u dinamikani ko'rsatadi politolog hech qachon bashorat qilmaydi u mana shu tarafga qarab ketyapsizlar deb aytishi mumkin faqat trendlarni gapirdi trendlarni ko'rsatadi hokimiyat bilan bog'liq trendlarni ko'rsatadi endi qarshi bo'lmasanglar hali siyosat mavzusiga qaytsak manda bir yana sizga savol bor edi mana tarjima ishlaringiz bo'yicha manimcha bu yetarlicha balkim muhokamaga hali bormayotgandir lekin o'zbek tiliga kitoblarni ayniqsa bunday muhim murakkab kitoblarni o'girayotgan va tarjima qilayotgan man boshqa odamlarni tanimiyman ya'ni sizdagi shunchalik bu entuziazm bilan daromad uchun emas va o'zingizni vaqtingizni sarflayapsiz manga bir narsa esga tushdi mana poznerni bilsangiz kerak jurnalist u ham yoshligida tarjimonlik qilgan ekan samuel marshakga yordamchi bo'lib a, samuel marshak kitob yosh bolalarni kitobini yozgan ekan va qarangki sovet davrida o'zini salohiyatini butunlay ocha olmagan insonlar tarjimonlik qilgan ekan sovet paytida ya'ni misol uchun ingliz tilini biladi shuncha tillarni biladi lekin afsus jamiyatda o'rin unchalik yo'q u insonlarga va mana pozner aytib beradi marshakni qanchalik intellektual insonligini gapirib beradida va shunday bir hazil bilan aytadiki kitoblar bolalarni kitobini yozdi albatta bu yaxshi hamma butun xalq taniydi lekin salohiyati undan ham ko'proq edi degan fikr bilan shu fikr yuritadi bu bua manda ikkita savol birinchidan kitoblarni nega tarjima qilyapsiz ya'ni sizni nima sizga shu drayver yoki kuch beradi <coughs> va bu endi ochiq samimiy savol xafa bo'lmaysiz deb o'ylayman sizni bilimingiz bilan tafakkuringiz bilan boshqa imkoniyatlar bo'lmadimi yoki sovet davriga o'xshab yoki bu haqiqatdan siz sevib shunga ko'p vaqt ajratyapsizmi chunki bitta intervyuda aytdingizki aksariyat vaqtingizni shu olyapti deb aytgansiz hihmat aka men bir oddiy huquqshunos edim ichki ishlar idoralarida ishlagan va o'sha qandaydir bizning avlodimizga tegishli bir umumiy nimalar boredi istaklar bo'lardi pogon taqaman harbiy bo'laman man bizanim yosh paytimizda mana shu narsalar trendda edi men ham shularni qatorida bo'lganman e, va e, huquqni o'rganish jarayonida e, huquq ishlamayotganligini sezganman ya'ni davlatda de huquq ishlamaydi huquq huquqiy nigilizm bor e, va asta sekinlik bilan huquq bilan ish bitmasligini tushunib e, yetishni boshladim ya'ni agar e, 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 huquqning qadri bo'lmasa huquqshunosning ham qadri bo'lmas ekan ya'ni hech qanaqa sen o'zingning ya'ni men yaratgan qandaydir mahsulot uh, ishlamasa demak tabiiy ravishda uh, işte, bu uh, uni mahsulotni yaratgan odam ham kerak emas va sekin uh, qaradimki politologiyani o'rganish kerak ekan ya'ni bu yerdagi asosiy masala huquq va adolatda emas balki hokimiyat va uning legitim kuchini nolegitim ishlatishida ekan va hmm. umuman hokimiyat fenomeni davlat fenomeni meni qiziqtirishni boshladi va ko'ryapmanki haqiqatdan ham eng katta muammo huquqda emas balki politologiyada siyosatda ekan endi siyosatdan keyin ham siyosat falsafasiga qarab ketayotganimni sezaman va o'zbekistondagi eng katta muammo bu bazaning yo'qligida deb bildim ya'ni asosiy kitoblar ilmiy kitoblar tarjima qilinmagan masalan hikmat aka qarang qonunlar ruhi asari kitobini bir ming to'qqiz yuzinchi yil tarjima qilyapti rossiya nima turkiya bir ming to'qqiz yuz elliginchi yillar tarjima qilyapti bugungacha yettita bosqichi bo'lgan ya'ni yetti marta qayta chiqargan kitobni bizlarda umuman tarjima yo'q bu masalalar bo'yicha manteskini tushunmasdan turib bu o'zimizning davlat konstruksiyasini tushunib bo'lmaydi shuning uchun tarjima men uchun nafaqat buni xalq o'qiydi o'qimaydi degan masala bu o'zimning boyagi qalb tinchlantiruvchi bir nimam haqiqatdan ko'p vaqtimni sarflayman missiya o'tirib xuddi menga nima bilan manteske bilan gaplashganday hazillashib hmm. ham qo'yaman ovqatlanib o'tiramizda tez ovqatlanib turamanda men mn yonida bo'laman deymanda <laughs> ya'ni uchta kitob tarjima qildingiz a vatslaf gavel kuchsizlar kuchi küçü, va voglaytning vatandoshlik dasturi va gurievni manipulyativ diktatorlar unga mas'ul muharrir bo'ldim manipulyativ diktatorlarga manipulyativ mana yani, shu masalaku nimaga diktatorlarga senatorlar bilan umuman deputatlar kerak ya'ni shu diktatorlarga nimaga oliy majlis kerak bu manipulyativ diktatorlarga kerak uh -huh. klassik uh, diktatorlarga kerak bo'lmagan hozir <laughs> klassik diktatorlar bormi mana qarasangiz turkmanistonda ham bor anaqa deputatlar klassik diktatorlarning manipulyativ diktatorlardan farqi shundan iboratki manipulyativ diktatorlar o'zini uh, demokrat deb ko'rsatadi nomiga tashqi ko'rinishi demokratiya bo'ladi толко faqat получаетя bitta korey qolibdida o'zini diktatura deb tan oladigan boshqa yo'q yo ular ham tan olmaydi chunki davlatning nomida demokratiya degan tushuncha bor ular корейский народно демократический lekin lekin biz uni nima uchun totalitar davlat deymiz chunki ularda davlat g'oyasi bor ya'ni avtoritarizmdan eng katta farqi avtoritar davlatlarda davlatning mafkurasi bo'lmaydi endi shu savolga aytsak nimaga ularga mana shu niqob kerak man o'zimni demokratik deb nima keragi bor man e aytyapman arablar buni qilmayapti yo'q qilyapti zamon talabi hamma qilyapti nima keragi bor yana shunga qaytsak chunki laziz aka siyosiy trend shunaqa просто mani soligimda bu ko'pchilik nimalar bugungi zamonaviy diktatorlar o'zini g'arb bilan tamsil qiladi demokratman deydi mm -hmm. uh, hattoki putin mana oxirgi murojaatida federal kengashga murojaatida uh, biz uh, demokratiya yo'lidan ketdik demokratiya yo'lidan boramiz va demokratik institutlarni rivojlantiramiz dedi bu bu nonsens bu dahshat bu borku ya'ni nimani o'zi demokratmiz deyapti ya'ni ular uchun butunozitsiyani yo'qotib yo'qotib va oppozitsiyani o'ldirib ham demokratmiz deydi demak uh, bugungi u uh, qanaqadir psixologik uh, diagnozmi yoki <ın> manimcha <çözümü> bu trendmi <trent> shunaqa modami misol yo'q yo'q moda emas mo chunki putinni haqiqatdan ham mana shu katta urushlarni boshlaguncha haqiqiy demokrat deb bilishdi va uning asosiy qarorlarni qabul qilishi jahon ommasi uchun ham yevropa uchun ham uning demokratik qobiqda bo'lganligi juda ham muhim ish yurishadi va putin ham nazarbayev ham bular nimalar manipulyativ diktatorlar hisoblanadi manipulyativ diktatorlarning otasi livanyu ular mana shu demokratiyani tamsil qilgan holatda demokratiyaning ne'matlarini o'ziga jalb qila oldi ular kredit olish kerak xuddi kerak davosga borish kerak davosga ko'plar kirizmyaptiko'plarni yo'q nega erdog'an qanaqa ka diktator yo diktator emasmi yo demokratmi er, erdog'an bu uh, avtoritar rahbar lekin uning uh, davlatni avtoritar qilishiga yo'l qo'yib berishmaydi ну no, harakati ktta chunki chunki uh, ulardagi siyosiy institutlar juda yam kuchli tarixiy ya'ni baza kuchli ha ya'ni siyosiy institutlar shuning uchun ham uh, laziz aka nimada siyosiy institutlarni ankirlash degan tushuncha bor ya'ni nima u demokratik trend bo'ladi uh -huh. demokratik trend bo'ladi va har qanday hokimiyat puli qolmagan paytda откат qilishni xohlaydi ya'ni orqaga enishni xohlaydi agar demokratik institutlar ankerlangan bo'lsa mana bu to'xtaydi diktator otib yuboradi uni bo'ldi to'xta deydi yo nimaga o'xshab trampga o'xshab tramp bu avtoritar bu xarizmatik shaxs bu agar qo'yib bersang g'irt avtoritar davlat qiladi amerikani lekinbo'ldiu unga qo'yib berishmaydi unga qo'yib berishmaydi shuning uchun bizning eng katta muammomiz hozir bizlarda ham demokratik trend bor qandaydir mana suhbatlashib o'tiribmiz boshqa qilyapmiz lekin bizdagi muammo shundan iboratki hozircha hozircha qaytsa nima bo'lishini hech kim bilmaydi shuning uchun ham avtokrat blogerlarni mana oxirgi nimada bir aytdi что blogerlarga taqiqlangan masalalar qo'yilgan ro'yxat gaz masalasi bo'yicha neft gaz baaa hammaga stop qo'yilgan ekan bu masalani olmasdik aziz aka o'zi bir narsani bilish kerakki demokratik obolochkani ko'rsatadigan siyosatchilarni tanqid qilsa bo'ladi demokratik obolochkasi bo'lmagan o'sha o'rta qatlam siyosatchilarni tanqid qilsang qamalasan mm -hmm. bunday tipdagi siyosiy elitaning cho'ntagiga qo'l siqmasang bo'ldi mm -hmm. eng yomon ko'rganim cho'ntagiga qo'l, qol tiqishing mm -hmm. ya'ni foyda masalasida bu buning bir tomondan yomon u iqtisod hamisha orqaga qarab ketaveradi lekin ular yuksak g'oyalar falsafiy fikrlar yuritayotgan odamlar bilan umuman ishi yo'q <cələrdə> karimovni <Kərimfdə şibarədə>. ishi <cələrdə> bor edi lekin qarang mana yilni boshida adashmasam yo o'tgan yil oxiridamidi yevropa ittifoqida o'zbekiston bo'yicha alohida eshituvlar bo'ldi ko'rgan bo'lsanglar o'zbekistonni muhokama qilishdi ya'ni bir ibora bo'ldiki biz o'zbekistonni tanqid qilamiz lekin biz do'stmiz degan ibora shunga o'xshagan ibora eshitildi bilmadim siz ko'rdingizmi yo'qmi ya'ni men tushunishim bo'yicha baribir o'zbekiston albatta ko'p ma ma'lum bir mavzularda tanqi tanqidlanishi mumkin lekin xalqaro hamjamiyatga juda yam katta e'tibor bilan qaraymizda to'g'rimi hukumat ayniqsa uh, demokratik g'arbga nisbatan ayniqsa ularni shu sure. to'g'risida ham sharh aytib o'ting ya'ni bu stabil trend ya'ni kelajakda ham ularga qarab turamizmi ularni tanqidiga va u bu ushlab turuvchi muvozanat beruvchi mexanizm xitoy e bilan rossiya pul bersa bizaga nima keragi bor bu g'arb boshda laziz akam savoliga e, laziz aka davlat o'zining birinchi va ikkinchi savdo hamkorining siyosiy rejimida bo'ladi bundan mm -hmm. qochib qutulolmaydi lekin degan joyi bor bu hikmat aka sizning savolingizga javob siyosiy elita va uning farzandlari hech qachon shimoliy koreyaga harakat qilmaydi ular ya'ni xalqning manfaatlari nuqtai nazaridan emas chunki siyosiy qarorlarni qabul qilishga siyosiy elitani farzandlarining ta'siri juda yam katta farzandlarin hammasi demokrat bo'lardi unga yana bitta tezis beramana no putin yelsindan kelib demokrat bo'lib balkim haqiqatdan e, ishonib demokrat bo'lib kelib ichki asta sekin manakeyi qarasak shuni bechorani aldab anaqa qilib yosh bolalik anaqa <anfifilkans> qilib keyin xafa bo'lib mana ketdiku mana sizga koreyaku siz mana elitalar ham bunga rozi afsuski farzandlari ushlab qolmadi demoqchimisiz hech kim boshidan ma'lum ediki anaqaligi pogondagi odamlari yo'q hikmat aka hikmat akaning nimasida fikrida bu yerda bir kamchilik bor hamma avtoritar rahbarlar ham bir xil emas putin personalistik avtokrat persona u u qizi boshqa muhim emas u uchun lekin markaziy osiyo avtokratlari bular patrinalistik avtokratiyalar hmm. patrollar bular ya'ni oila siyosiylashib ketgan patrinalistik avtokratia shuning uchun putin bu birinchidan kijibi bu o'ziga xos tafakkur tarzi ular hech qachon dunyoga ishongan emas atrofida dushmanlarраз siz uchun hozir bitta anaqa nima bo'ladi выступления медвеdеvni hammamiz sinchiklab ko'rdik a oxirgi putinni intervyuda gapiraolmagan gaplarini chiqib madoi kiyimida chiqib qaradniz u shu bitta tezis ukraina shubhasiz u aytmadi ukrainani yarmi ukraina shubhasiz bu rossiya dedi так называемый украина keyin u aytdi что rossiyani chegaralari yo'q dedi keyin yana uchinchi aytdi yonidagi davlatlar ham bizani qaramog'ida bo'ladi va biza o'zimizni siyosatimizni bularga o'tkazamiz bu aziyani ham gapirdi va hokazo keyin aytdi lekin bular aqlli prezidentlar ular bizga qarshi harakat qilmaydi mana shu siz munosabatingizni va bir sharhlab ketsangiz medvedevni gaplarini bizani yoshlarimizga ko'ish kerakmi yo'q bir xil aytadiki ko'rish kerak emas ularni ularnii yo'q e'tibor bizla kecha sharhladik buni men o'sha şey, punktma punkt narsani sharhladik fikrat dasturida mayli medvedevning katta muammosi uning faoliyatning boshida liberal bo'lganligi liberal bo'lganligi bugun u siyosiy maxluqning yonida u hech kimni ayamaydi ya'ni medvedev iloji boricha o'sha tarixini inkor qilish kerak ya'ni iypfonlar ushlab yurgan paytlarini ö... planshetlar bilan yurgan paytlarini umuman u liberal edi pensiyalarda yurganlarini unutish kerak va putin uni liberal deb o'ylamasligi kerak shuning uchun u iloji boricha o'zining vahshiy tomonlarini ko'proq ko'proq ko'rsatish kerak chunki medvedev bir qo'rqoq odam u ya'ni shuning uchun ham u putinning yonida bo'lgan muammo tug'dirmaslig uchun mana shunaqa odam olib kelgan lekin faoliyatining boshida o'zini liberal qilib ko'rsatib bugun ma'lum bir xavfli tarixga ega shuni eslatmaslik kerak u har kun har soatda vladimir vladimirovich men loyalman sizga deb turli xil tomondan aytib turish kerak maqola yozadi jinnicha postlar qo'yadi qo'rqmasdan tahdid qiladi va o'zini mana shu siyosiy elitaga mos ekanligini monand ekanligini ko'rsatib turadi ya'ni bu putinni shu intervyudan keyingi bu haligi davomiy gapi emas bu medvedevni o'zini putinga qarar degan gapi shunaqada bu medvedev bu tashqi siyosat uchun gapirilgan gapimi yoki ichki siyosat uchun gapirilgan gapimi medvedevning gapi ko'proq mening nazarimda tashqari uchun gapirilgan lekin medvedevning o'zini himoya qilish bilan bog'liq pozitsiyasi ya'ni putinning o'sha federal majlisga qilgan murojaati bilan bog'liq emas deb bo'lmaydi ya'ni bu umumiy bir tizim unga taklif qilishgan va u bemalol xursandchilik bilan qabul qilgan bu narsani endi oldin qanaqadir ijtimoiy odamlar gapirganda zaxarova chiqib aytardi bu rossiyani anaqasi pozitsiyasi emas bu qanaqadir fuqarolarni o'zini pozitsiyasi endi bunaqa gapirib bo'lmaydiku medvedevn gapidan keyin gapirib bo'lmaydi chunki nima bugun rossiya federatsiyasi deb nomlangan so'nayotgan imperiya oxirgi kunlarni yashayapti va u borgan sayin agressiv bo'ladi endi o'zini ushlab qolish uchun ha o'zini ushlab qolish uchun haligi mavzuga qaytsak lazza aka faqat siyosat to'g'risida gaplashyaptilar manga bir mavzu qiziq bu ya'ni o'qimishli insonlar yoki kitobga intilayotgan auditoriya haligi tarjimada boshlaganimiz umuman shu to'g'risida ozgina gaplashsak chunki bilaman shu to'g'risida fikrlaringiz bor umuman ilmga intilayotgan auditoriya bormi o'zbekistonda mana kitoblarni tarjima qildingiz tiraji qancha umuman mamlakatimizda shu haligi intelligensiya deb aytdiku tarjima qildik shu ularni ta'siri qanaqa kundalik kun tartibiga yoki oshish kerakmi oshishi kerak emasmi qanday qilib kitob o'qiydigan insonlarni sonini oshirish ah, mumkin hukmat aka o'zi aslida men uchun bu narsaning bunday savollarning o'zi yo'q boya aytdim bu shunday bir oliy g'oya kitob o'qiydimi o'qimaydimi demak tarjima qilinishi kerak degan birinchi asosiy masala lekin kitob tarjima qilingandan keyin ko'ryapmizki nimani ham kuchsizlar kuchinin ikki uch marta nima qilishdi chop qilishdi boshida ikki mingta chiqarishdi mana undan keyin lotin alifbosida chiqarishdi va huaaka uh, qiziq bir holatni ko'rdik vatandoshlik dasturi juda judaham e murakkab kitob zerikarli kitob mm -hmm. metodologiya haqida bu jamiyatni tushunish metodologiyasi ayniqsa mana shu post sovet davlatlari uchun sakson yoshdan oshgan bitta uh, estoniyalik olim yozgan hmm. lekin shunday uh, bo'ldiki vatandoshlik dasturi birinchi uch oyda chiqqandan uh, keyin eng ko'p sotilgan kitoblar qatorida bo'ldi ko'pchilik sotib oldi qancha tirajda ketdi shunda uh, birinchisini uh, biz uch mingta chiqardik shuning ikki uh, yuztasini birdaniga uh, milliy tiklanish demokratik partiyasi sotib oldi ikki yuztasini va undan keyin ham bu kitoblar juda ham tez ketdi e, nimani manipulyativ diktatorlarni ikkinchi nashri bo'ldi uch hmm. mingta adashmasam chiqardi uni ham ikkinchisini chiqaryapti shuning uchun bizda e, sotsiologiya yo'q odamlar qanday kitobni o'qiyotganligini bilmaymiz lekin qandaydir bir trendlar bor e, kitob o'qish men o'zimga murojaat qiladi boshqa qiladi shuning uchun e, hikmat aka masala shunda ekan deb bildimki e, kitobni e, iloji boricha hozir boshlanishiga endi bundan balkim qochib qutulib bo'lmas buyurtma bilan tarjima qilmaslik ya'ni u oo... risk borib o'zingiz hayot maqsading bo'lishi kerak ya'ni, yani masalan o'sha monteski yoki google nima demoqchi masalan o'sha to'rt qator jumlani tarjima olmasang haftalab tashlab qo'yish kerak uning mohiyatiga yetmaguningcha o'qi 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 mohiyatiga yet va o'zingdan nimadir singsin va shundan keyin mana shu ruhiyat kitobga singar ekan degan tushuncha paydo bo'ldi menda anavi bizada biznesda borku so'rovnoma qilib turib mahsulot produktni bozorga olib chiqish yoki intuitsiya asosida bozorga olib chiqish bular aytyaptilarki so'rovnoma yoki statistika manga muhim emas man bilaman что bu jamiyatimizga kerak shu hikmat aka shunaqa narsani sezdimki har qanday kitobning ortida masalan politologiya bo'ladigan bo'lsa bir avtoritet turishi kerak ekan Mm -hmm. <Sing> va sizning tezisingiz o'sha yerda isbotlanadi laziza aka ya'ni o'sha uh, xalq masalasidagi o'sha uh, avtoritetning ta'siri ostida kitobni ko'p o'qish uh, masalan mana kamolidin aka yumshoq kuchni tavsiya qilgan kamolidin akanin tavsiyasi bilan tarjima qilingan yoki uh, buyuk shaxmat taxtasi mana shu kitoblar ham tez sotilyapti endi u kitoblardan kam bo'lmagan sivilizatsiyalar uh, to'qnashuvi to'xtab yotibdi smilain juda yam muhim kitob yoki bo'lmasa qoraoq qushni tarjima qilishdi nasim talib yotibdi kitob kecha ченый anaqa таможниada bo'ldimshu nimada bojxonada bittasani dokumentni qilib и u yerda kitoblar bor ovel kitobi sakson to'rt sakson anaqa keyin skotd bor o'zbek tiliga tarjima qilingan kitoblar o'zini ofisidami na ocheredda turganlar uchun balkim sida qolib man boxirgi paytda o'ylayman manimcha shu ko'p amaldorlar atlant распра плечи bilan shu o kitoblarini dastur dastur deb qabul qilib o'qiyotganli o'qiyotgandir deb his qilamanda mana bunaqa ishlashimiz kerak chunki kitobni o'qishadi no biz bitir tushuncha bilan nima qilish kerak emas bular ha mana bunaqa qilish kerak ekan deb bir xil anaqalarni ko'ramanda bir davlat qilganini deyman bu qo'lyozma dasturmi bularga deyman qilib qo'yilmayaptimikin yoki makavellining hukmdori haki yana grini qirq sakkiz anaqasi закон ласи hayron qolaman kitob ham bu nima bo'lishi mumkin har xil qo'lda bir pichoqqa o'xaga narsa endi umuman am eng ko'p kitob o'qiydigan nima ediku faqat siyosiy itoblaremas gumanitariya yo'nalishida ssr juda sust past tugan qarang aid mana haligi birinchi boshlagan mavzu lazzatga ko'targan mavzuga bog'liqlik joyini sezyapman misol uchun jamiyat rivojlanishi uni kelajagi demokratiya tanlashi yoki xitoyga o'xshab siz aytdingizku bizaga shu tizim yaxshi deyishi kitob o'qishi bilan bog'liqmikan ayniqsa siyosiy kitob o'qish bilan ya'ni qanchalik ko'p sotilsa qanchalik ko'proq o'sha o'ylaydigan qatlam oshsa va o'rta sinf o'rta sinfni bitta ko'rsatkichlardan biri biriku to'g'rimi intellektni rivojlanganligi faqat pul bilan o'lchanmaydiyu o'rta sinf qanchalik o'sha mamlakatni va jamiyatni erkinlikka moyilligini oshirarmikin balki shu yo'l eng to'g'ridir albatta bu eng to'g'ri yo'l hukmat aka bir tushuncha bor atomizatsiya deydi biz atomizatsiyalashgan jamiyatmiz uh, atomizatsiyalashgan jamiyatlar uh, bu uh, shunday jamiyatki bir biriga ishonmaydi faqat davlatga bog'lanadi hmm. davlatga davlatga nima uchun bog'lanadi qo'rqqan uchun bog'lanadi va bir biridan xavfsiriydi ishonmaydi uh, bir biridan nima uchun ishonmaydi degan savol bor chunki uh, fikr modellari kam fikrni modellashtira olmaydi unga bergan o'sha bitta davlatning fikri bor o'sha o'sha bilan qoladi demak kitob bizlarga fikrni modellashtiradi fikr turli xil modellarda fikrlay olamiz va bu oxir oqibat biz aldanmaymiz davlatga ham aldanmaymiz va shu bilan birga avtoritetlar shakllanib boshlanadi ya'ni aytdikki avtoritet bu hokimiyatning bitta turi hisoblanadi shuning uchun laziz aka to'g'ri aytyapsiz kitob o'qishi bu jamiyat ya'ni hokimiyatga ma'lum bir bosim o'tkazadi bilimli insonlar ko'payadigan bo'lsa qarorlarning sifatini oshirish kerak ular masuliyatni mas'uliyatini oshirish kerak va deylik sudni ham bu oliy majlisga ham asta sekinlika o'zining ta'sirini o'tkazib boshlaydi ya'ni bu o'sha tub uyg'onish va asta sekinlik bilan bu siyosiy institutlarga ta'sir ko'rsatib boshlaydi shuning uchun himmat aka manipulyativ diktatorlarni bitta bobi bor kitob yoqishga bag'ishlangan kitob yoqishga bag'ishlangan gitler hokimiyatga keladi yuz minglab kitobni yoqadi uning boyagi nimasi vaziri bor boyagi nima vaziri o'sha ideologiyaga javob beradigan mao hokimiyatga keladi kitob yoqadi uch yuz ming kitobni bir yoqadi va u aytadiki o'sha kitobda aytilgan yaqin tarixdagi eng katta gulxonada deydi va kitob yoqib bo'lgandan keyin juda yam zo'r kitob boyagi insonlarni nimaga chiqarishdan oldin jamoat transportiga chiqarishdan oldin g'alati qiliqlar bilan o'ynashga majbur qilishadi odamlarni va ko'ziga qarab turadi o'sha payt xitoyda ytyapsi xitoyda xitoyda ani культурный революtsиa ko'ziga qarab turadi ko'zida norozilikni sezsa qamashadi o'sha urell o'sha holat ya'ni birinchi qilgan ishi bularni hammasi kitob yoqqan hokimiyatga keldi gitler ham kitob yoqdi hattoki Uh, lenin ham kitob yoqdi lekin hozir uh, bu narsani uh, man bir intervyularda ham aytganman ular amerikaga uh, borib nimaga biza faqat ko'chirma prodaction qilyapmiz nimaga biza ixtiro olmayapmiz degan savol nimaga biza startaplar chiqmayapti nimaga bizada it rivojlanmayapti deb borib raзветка qilib butun uh, silikon shu borganda uh, ko'p startaperlar itdalar yoshligi haqida ular komiks fantastikani ko'p o'qib keyin fantastikada o'qigan narsalarni hayotiy qilmoqchi bo'lib orzularini uh, riyob qilmoqchi bo'lgan odamlar ekan keyin xitoyga kelib ueda bizada mau paytda fantastika taqiqlab qo'ygan ekan umuman chunki anaqa рабочий классga kerak emas bu ishchilarga dehqonlarga b chalg'ituvchi narsa deb taqiqlab qo'ygan va biz kelajakda orzu qilmaydigan xalq bo'ldik ha kommunistlar shunaqami deb давай hamma fantastikani tarjima qildi xitoy tiliga tarjima qilib maktablarda fantastika adabiyot darsiga kiritib keyin konkurslar o'tkazib eng zo'r xitoy fantastlar qilib mana buni oqibatida bir besh olti yil oldin yo'l degan kitob bor fantastikani top amazonda o'niga kirgan Xitoyda anaqasi bor yaqinda serial ham kinosi ham chiqdi nu nima demoqchiman raqobatchilik bu narsani ham o'zgartiradi mana xitoydan shu tashqari koreyada ular qarashsaki samsung lglar ular hamma ixtirolar amerikada bular qilolmayapti keyin mana shu madaniyat tomonidan qarashdi g'arb madaniyatida odamlar mana shu yunon falsafasi bo'yicha boshqasi xudolarga qarshi hech kim qahramon olmaydi bitta xudoni agarda o'ldirib qo'ymasa yoki ustidan g'olib qolmasa bu tomonda esa tangriga yuz foiz itoat и osmondan tushirlgan narsa hech qanaqa qilinmaydi muhokama qilinmaydi keyin koreya qarasachi u yerda itoatkarlik bilan faqat tepaga chiqasiz itoatsizlik samsungda yoki lgda yoki devoda hech okay. narsa qilolmasii keyin ular shunaqa odamlarni qidirishni boshladi haligi different ya'ni bir dnkda xatosi bormi u noodatiy test orqali test orqali mana shu bo'ysunmaslik sal pal inqilobiy qarash boshqacha qarash degan odamlarni terib terib endlarga qo'yishni boshladi mana shu vndlardan keyin samsungda shu odamlarga ya'ni haydamasdan shofyer bo'ladimi buxgalter yurist bo'ladimi noodatiy fikr leydimi uni o'qitib ketdi u ndga ya'ni bular mana shu korporatsiya davlat tomonidan qaralib ketayotgan narsalar ну yana bir qaraymiz mana shu aytaylik samsung bu demokratik davlat emas koreya davlat bo'lsa ham itoy xitoy bu bunaqa bir bir avtoritar davlat lekin kelajakni o'ylab dunyoni raqobatligini qarab turib ular bir xil kranlarni ochadi mana shu innovatsiyalar e, paydo sekin sekin bo'ldi xitoyda ichki mana suniy intellekt bo'yicha yani, g bo'yicha amerikada ham oshib ketishdi hattoki ya'ni agar mumkin bo'lsa man haligi o'zim fikrim bilan aytib ko'raman lazza aka demokratik jamiyatlarda samarali innovatsiyalar bo'ladi degan bir tushuncha bor edi yeah. innovatsiyalar hamma joyda o'qiymiz bular aytyaptilarki mana hozir avtoritar jamiyatlarda ham kuchli samarali korporatsiyalar paydo bo'lyaptiku bu закономерность ya'ni shunday qonun bormi yoki qanaqa kuzatuvlaringiz qanaqa samaralik bilan rejimni bog'liqligi bormi albatta samaradorlik bilan rejimni bog'liqligi bor chunki demokratiyaning mohiyatida o'lik dushmandan ko'ra tirik hamkor yaxshi ya'ni demokratiya bu savdoga asoslangan rejim hisoblanadi shuning uchun ham har qanday demokratiyada de, uh, savdo qilish uh, muhim hisoblanadi endi savdoning va uh, savdogarlikning bir muhim jihati borki zamonaviy ya'ni utilitaristik savdogarlik deylik yoki uh, liberal savdo deylik ular hamisha komfort taklif qiladi ya'ni ular uh, bu, bugungi kunning zamonaviy savdogarlari iloji boricha har bir yangi mahsuloti bu komfort uh, bilan bog'liq va laizia aka to'g'ri aytdingizki sharq uh, uh, davlatlarida bu komfortga nisbatan umuman boshqacha falsafa bor ierarxiyaga emas degan bo'lardim komfortga nisbatan boshqacha falsafa bor va ha, aynan mana shu jarayon hokimiyat sirkulyatsiyasiga olib kelmasligi uchun xitoy aynan faqat xitoyda bunaqa fenomen bor ya'ni umumiy uh, siyosiy nimalar uh, nazariyalar xitoyda ishlamaydi mening nazarimda xitoyning uh, kpk ya'ni uh, siyosiy elitasi umuman uh, siyosiy tizimi shu darajadagi yuqoriga qo'yilganki qo'yishga erishdiki uh, uning tagida uh, demokratik uh, savdoni yo'lga qo'yish imkoniyati bo'ldi shuning uchun xitoyga uh, ta'rif berganimizda biz aytamizki uh, bozorni qo'llagan holdagi avtokratiya deymiz hmm. ya'ni bozori demokratik siyosiy rejim avtokratik yoki totalitar rejim desak ham bo'ladi endi aynan hozirgi davrda laziza aka biz xitoy haqida har qanday nazariyani keltirmaylik siz masalan it it sohasini vakili yoki hikmat akam iqtisodchi moliyachi bo'lib turib bizaning fikrimizga ishonmasligi mumkin endi xitoyning muammosi shundan iboratki xitoy ertaga samolyotlarni uchirayotgan payti bombalarni uchirayotgan payti o'sha raketalarni qaysilardadir suv bo'lib qolishi mumkin ichida benzin emas yoki yoqilg'i emas ya'ni ularning muammosi shundan iboratki ular siyosati avtoritar bo'lganligi uchun real hayotdan uzilib qoladi real hayotdan uzilib qolish ularning biznesi masalasida ham noto'g'ri qarorlar berishiga sabab bo'ladi va hech kim yashamaydigan shaharlar quriladi uchmaydigan samolyotlari bo'lib qolishi mumkin mana shu ularning muammosi ya'ni avtoritar davlatlar albatta xato qiladi faqat politologlarni masalasi shundan iboratki qachon xato qiladi shuni aniqlash lekin demokratiyalarda siyosiy rejim ham savdo ya'ni uning iqtisodiy qismi ham real hayotga bog'langan ular resesio o'sha nimani ham kutishadi muammoli kelayotgan masalalarni iqtisodda siyosatda va ularni normal qabul qilib to'g'ri yo'lga yana tushib ketadi mana shusi muhim shuning uchun endi qarangki to'g'ri aytyapsiz mana man o'zim ham xitoyda ikki yil yashaganmanda guanjo shahrida va guanjo mana janubiy xitoy janubiy sharqiy xitoyni qarasangiz xuddi bir tayvan o'sha gonkong yoki misol uchun koreyaga o'xshagan yashash demak tarzlari korxonalarga borsangiz juda yam zamonaviy yondashuvlar sezasiz lekin shimolga qanchalik ko'proq yurganingiz sari ayniqsa pekinga borsangiz u yerda transparentlar katta o'sha maydonlar va sovet davrini hidi keladi aytmoqchimanki ularda ma'lum bir samarali bizneslar haqiqatdan o'sha janubiy qismida g'arbdan o'rgangan ular ham mundoy o'ylab qarasangiz o'sha volkswagen kompaniyasi Siemens va bir qancha boshqa kompaniyalardan olgan ya'ni sizni fikringizcha xatolar bo'ladi innovatsiyalar ham bo'ladi lekin taqqoslaganda ba'zi amerika misol aytaylik demokratik davlatlar yana baribir raqobatni yutib chiqadi. yutib chiqadi yutib chiqadi va bugun ularning yonida tayvan degan davlat bor bu demokratiya va hattoki mana shu chiplarni ishlab chiqarish bo'yicha dunyodagi bilmadim qirq foizmi nechi foiz chiplarni ishlab chiqaradi u xitoy uchun aynan tayvandagi orolligi uning bir muammoli hududligida emas u yerdagi tafakkur tarzining boshqachaligida va xitoyning eng katta muammosi aynan xitoydagi o'sha demokratik savdo orqali insonlardagi erkinlikka bo'lgan tafakkur va uning yashirilganligi xavfli ya'ni insonlar mana hikmat aka aytyapsiz zamonaviy xuddi g'arbdagidek yashaydi lekin bir vaqtning o'zida biladiki uning hukumati xohlagan paytda jazolashi mumkin va u yashirilgan va balki shu bilan rozidir shunaqa tug'ilganda misol siz afrikaga borganda mana bu yerga tarelkalari kiyib olgan qizlar borakelib unga sen nima o'zingni anaqa shunaqa bir urod qilib qo'yding kiyinb olsang bo'lmaydimi nimaga sen bunaqa qilyapsan desangiz unga hayron chunki sizni ayolingizga qarab aytadi oqtarli воще chiroyli emas ya'ni bu yerda madaniy ichki shunaqa narsaga kelib o'zimizni uyimizdan kelib shu shu bunga munosabat bildirishimiz mumkin lekin ichiga aralashishimiz mumkinmi xalqa bu bilan rozi bo'lsa laziza aka agar o'sha labiga tarelka taqib olganlar deylik o, masalan bir uch yuz metrlik damba qurgan bo'lsa va katta bir megapolis shahar qurgan bo'lsa va shu mana shu tarelkada yurgan bo'lsa aytishimiz mumkin edi nimaga bunaqa qilib yursanga emas mana shu siz aytgan sivilizatsiya narsalar ekologiyani o'ldiradi bu hayotga kerak emas mana yuribdi junglida bemalol polineziyada aynan muammo shu aslida xitoyliklarga bunaqa nima kerak emas edi lekin oldiku mana shu uylarni qurdiku g'arbdan oli g'arbdan oldiku o'zi aslida kerak emas edi ularga to'g'ri aytayapsiz shuning uchun ham bizlar ularga o'sha e'tiroz uning ichida muammo borligini taxmin qilishga haqqimiz bor endi bitta bir balki murakkab savol bo'ladi meni qiynayotgan savol biza ayni ko'ryapmiz siz kak poitologlar sotsializm kommunizm bular hammasi там такой galyutsinatsiya yaxshilikka olib kelmaydi xitoyda kommunistik <gumniistic> bo'lishi ham yaxshi emas kapitalizm zo'r hamma aqlli kitob o'qigan odamlar buni biladi deb o'ylaysiz yaqinda mana shu open gamer kinosini ko'rdim siza ko'rgandisiza open gamerda u yerda atom qilgan fiziklarni ichida sotsializmga soцsиалистический krujok e, sotsializm kommunizmga marksistlar tratskistlar ko'p bo'lgan va ular bilan fbr mb kurashgan qidirib topib zudum qilib turmaga tiqib ularni institutlarda haydamoqchi bo'lib qizillarga qarshi mana shu demokratiya aytadi ho'p nimaga aqlli odamlarni ichida de, chor rossiyani olaylik shu lenin mana shu dvaranlar elitani bolalari hammasi fransuz ingliz tilida gaplashgan dostoevskiylarni hammasi o'qigan shekspirlarni o'qigan undan keyin mana shu kommunizm bo'lgandan keyin amerikada fizik yadroshik bo'lib turib garvardlarda o'qiyotgan bolalar nimaga kommunizm sharpasi karl Marks va Engels kitoblari va xitoyda bular g'alaba qozondi nimaga amerikada shu shu bo'lib yurgan nimaga toq odamlar mana shu g'oyalar bilan virusga o'xshab e, orqasidan yugurib Uh, yuvadi va manimcha bir hozirgi o'sha yangi demokratik paytda ularni oldin ovozlarini o'chirishgan a hozir manimcha bular shu garvardlarda kelgan ularni shu zeленый fashizm masalasi bo'yicha uh, yoki shu uh, uh, tratskizm anaqalarni ko'rib turibman ham uh, amerikada ham g'arbda uh, siyosiy tepaliklarda bor shunaqa sotsializm qurish va hokazo sal uzoq savol bo'ldi lekin tushungan tushundim uh, raiz aka masala shundaki sotsializmni ham liberalizmning ham ildizi bitta joyga borib taqaladi muammo shu yerda hech qaysi sharqniki emas bularni mana xitoy sotsializmni qabul qildiku bu liberalizmni ukasi bu akasi ya'ni ket qulayapti hammasining asosida utilitarizm yotadi Uh, ya'ni bentm degan olim o'tgan huquqshunos va u mana shu utilitarizmning uh, asoslarini yaratib bergan qisqacha qilib aytaman asosida nima yotibdi uh, ya'ni uh, bentim aytadiki har qanday inson uh, tanasiga uh, zarar yetishidan qochadi hmm. ya'ni zulmdan tanasiga aynan tanasiga zarar yetishdan qochadi qayerga qochadi degan savol komfortga uh, qochadi va insonning har bir harakatini komfort uh, bilan bog'laydi inson hamisha komfortga intiladigan bitta mavjudot sifatida ko'rsatadi aynan utilitarizmdan utilitarizmdan uh, liberalizm paydo bo'lgan ya'ni fundamentida mana shu narsalar yotadi endi hop hamid nimaga kerak menga bu narsalar deyishingiz mumkin inson yevropada uh, paydo bo'lyapti inson komfortga uh, uh, intilar ekan u oliy uh, maqsadlarga erishishni ko'zlaydi masalan kommunizm quraman deydi e, yoki natsional sotsializm quraman deydi u oldida mana shunday maqsadlar qo'yadi endi insonda bunday tafakkur tarzi tabiat va insonni ikkalasini ham obyekt sifatida ko'radi sharqda hech qachon tabiatni ham insonni ham obyekt sifatida ko'rmagan yani, islom ham tabiatni obyekt ə, obyekt sifatida ko'rmaydi islom uchun va sharq madaniyati uchun inson ham tabiat ham bu subyekt bu o'ziday ko'radi bu narsani ya'ni ə, utilitarizm aytdiki oliy maqsadga erishish uchun bir million odam o'ldirish mumkinmi mumkin mumkin okay. nima keldi bu yoqda o'sha liberalizmni bir qismi natsional sotsializm keldida o'ttiz million qirq millionmi odam o'ldirdi normal va bu yoqda sotsialistlar kommunistlar keldida har biri gitler nima stalin besh milliona yoki mao o'ttiz million o'ldirdi va boyagi qizil ximerlar kapuchiya chegva ham o'sha latinskiy amerikada ham shu kommunistlar bir birini qigirib yurgan shrilankadagilar yo'q yo'q nimani polpot polpot uch yarim yil boshqarib to'rt million odam o'ldirdimi shunaqa ya'ni masala shundaki bularning muammosi hozirgi demokratiyaning ham muammosi shundan iboratki ular hamisha komfort taklif qiladi bizning tadbirkorlarimizni ham katta muammosi shu komfort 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 bu insonnin axloqini buzadi va uni oxir oqibat fashizmga yaqinlashtiradi muammo tug'diradi insonni aloi ya'ni mana shu komfort bo'layotganda universitetda ular ə, kapitalizm va demokratiya yutug'ini olib yo'q bu yaxshi emas kelinglar kommunizm va sotsializm atrofida shu fikrlarni qanaqasi zaharlanadi baribir nimaga aqlli odamlar mana shu kommunizmlarni baribir qarayapmiz bu uh, pastdan dehqonlar yoki uh, ishchilardan uh, emas mana shu tepadan bu g'oyalar kelib buzg'unchilik <coughs> qiladi populizmda bu endi Populizm, yani populistik fikrlaryangi yechimlar politiklar <coughs> mana amerikani politik esteblishmenti xohlamaydi buni no, lekin shu universitetlardan chiqdi oxiri borib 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 bu elektoratni oldi kommunizm va a so'zdi olib tashladi qarasangiz germaniya yoki yevropalarda ish anaqasini qisqartirish bo'yicha ishchilarni huquqi bo'yicha aytaylik gretsiyani bir necha marta yutib oldi nima qildi oxiri bular qarz olib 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 defoltga olib kelib berdi laziza aka o'zi aslida mana shu demokratiyani ham xatolari demoqchiman albatta albatta masalan salazari niaga professor bo'lganmi bu portugalya portugaliyaning diktatori o'ttiz olti yil boshqargan hattoki salazari umrining oxirida o'ziga bitta alohida gazeta chiqarib berishgan u gazetada u bosh vazir bo'lgan o'zi hukumat almashib ketgan bo'lgan o'qituvchi ya'ni professorning o'zi diktator bo'lib o'tiribdi shuning uchun o'zi aslida juda ko'p diktatorlar ijtimoiy sohadan chiqadi bular nimalar gumanitariyalar bular gumanit masalan politologiyani ham gumanitar soha lekin gumanniy emas deydi ya'ni biz deylik politologlarni umuman faylassiflarning ichida masalan dugin dugin u o'sha yevroosiyo g'oyasining muallifi u uchun o'sha g'oyaga intilish uchun yuz ming odamdan kechishsa bo'ladimi desak u falsafiy jihatdan isbotlab beradi qancha odam bilan kechsa bo'ladi oliy maqsad uchun men hozir menda hokimiyat yo'qligi nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsak hokimiyat kuchini sezishim kerak uning uchun menda yo'q va unga intilmayman ham aytamanki men utilitarist emasman ya'ni menga aytsa poyezd yo'l kelyapti bu yoqda to'rtta odam ishlayapti bu yoqda o'nta odam ishlayapti qaysi qayoqqa burasan desa men boshqa bir qarorni qabul qilaman degan bo'lardimda ya'ni hozir men o'qituvchi sifatida hech qanaqa odamni bitta odamni ham o'ldirib bo'lmaydi bo'lgansiz shuning uchun akademiyada dars berganman amaliyotga chiqmaganman nazariy milisa h nazariy laz aka bu narsaga olib keladi deb o'ylamandim lekin qarang shunga bog'laganlarni qarang bitta savol bor mana o'zingiz ham gapirib o'tdingiz bu mavzu manimcha qiziq ko'pchilikka ayniqsa bizani xalqimizga qo'rquv mavzusi yeah. <laughs> siz aytdingizki mana qo'rquv mavzusi mana siz utilitarizm nuqtai nazaridan tushuntirib berdingiz äh, endi keling oddiy tilda aytaylik mana inson ko'p narsadan qo'rqadi har xil qo'rquvlari bor lekin mana shu xususan äh, bizani ayniqsa siz tadbirkorlarni aytdingiz äh, moyilligi bor dedingiz mulk yo'qotishga qo'rquvi äh, yon atrofidagilarni misol uchun mas'uliyati bo'lgani uchun qo'rquvmi umuman bizani tadbirkorlarga nima tavsiya berardingiz ho'p demak bir, bir tarafdan biza siyosiy ongni rivojlantirishimiz kerak lekin o'zigiz aytib turibsizki bu zid ularni manfaatiga nima qanaqa bir e, yo'l tavsiya qilardingizki ham jamiyatni rivojlanishiga ular qanaqadir hissa qo'shsin lekin o'zini ichidagi bor qo'rquvlaridan ham kechish yoki uni ta'sirini kamaytirish yo'llarini qanaqa e, tavsiya berardingiz aka o'zi aslida bu ma'lum bir yutuqqa erishib o'sha qirqdan o'tib ellikka yaqinlashib qolganda har bir inson o'ziga beradigan savol bu biznes asosiy maqsad emasligini anglab yetish bilan bog'liq ya'ni bu ma'lum bir jarayon talab qilinadi boshida hammamiz ham boy bo'lgimiz keladi asosiy maqsadimiz shu deb o'ylaymizda shuning uchun boshqa bir oliy g'oyalar kelgan paytda mana shu biznes xizmat qilishni boshlaydi o'zi shuning uchun avtoritar davlatlarda hokimiyatga to'g'ridan to'g'ri intilish yoki buning belgilarini ko'rsatish biznes uchun xavfli lekin bundan tashqari yo'llar ko'p masalan bu ijtimoiy sohalarga yordam berish xususan deylik hukmat aka men turkiyaga borganimda bir mantesk turkchasini oldim qonunlar qonunlarrui kitobi va qaytib kelayotganimda orqasini varaqladim qarasam bitta shirkat tadbirkorlik katta bir shirkat uch yuz o'n bitta kitob tarjima qildirtirgan ekan uch yuz o'n bitta kitob ya'ni aynan mana shu shirkat ham men bilishimcha deylik masalan otaturk avtoritarizm paytida vujudga kelgan bo'lishi mumkin ha otaturkka deylik mana shu avtoritar hukumatga ta'sir o'zining o'sha belgilarini ko'rsatmasdan u deylik kitob tarjimasiga yordameri bergan bo'lishi mumkin shuning uchun umuman tadbirkorlarning jamiyatga foydasi shunday bo'ladiki ular bugun va ertaga ko'rinmaydigan ishni qiladi va u ish ko'ringan paytda uning hissasi borligi ham sezilmaydi mana shunga rozi bo'lib harakat qilish kerak adam smitni o'mas qo'liga shunday endi misol uchun tadbirkorlar bi sifatida mana ko'p bizani tadbirkorlar ko'radi sizni tavsiyangiz misol uchun hozir global katta urushlar bor misol uchun yaqin sharq buyoda ukraina rossiya ayniqsa rossiya bilan bog'liq chunki bizaga ko'p rossiyalik tadbirkorlar keladi umuman misol uchun tadbirkorlarni kelajakka jamiyatni kelajagiga yoki mana shu mintaqadagi bo'layotgan jarayonlarga tadbirkor qanday ko'zlar bilan kuzatish kerak ya'ni siyosatga qiziqish kerakmi yoki har doimdagi man siyosatdan uzoqroq bo'lganim yaxshi degan yondashuv ularga yaxshimikan mana ko'p hali ham bilamiz o'zimizni hamjamiyatlarimizda siyosiy mavzular ko'tarilsa to'qson foiz odam jim bo'lib qoladi birinchidan balki hech narsani tushunmagani uchundir balki lekin manimcha u muammo emas gap ni tushunish tushunmasligida emas xavfsizroq yo'lini tanlashga harakat qilishadi bu to'g'ri pozitsiyami kelajakda ham shunaqa qilish kerakmi rossiyaga nisbatan munosabat bildirishga qo'rqishadi boshqa savollarga nisbatan uh, munosabat bildirishdan qo'rqishadi mening nazarimda tadbirkorlarning ichida ham mana shunday passionar qatlam bo'ladi <coughs> va har qanday qaror qabul qilish hikmat aka mening nazarimda bu tabiiy ravishda risk bilan bog'liq ya'ni har qanday qaror o'zining orqasidan xavfni konfliktni olib keladi har qanday ayniqsa qo'lida katta ma mablag' -ma biznesi bo'lganlarga bu juda yam jiddiy ko'rinadi shuning uchun o'zi aslida hozirgi post davlatlaridagi va rossiyadagi siyosiy rejim savdogarlar bilan uncha o'chakishmaydi chunki uh, ular haqiqiy uh, ideologik uh, avtoritar rahbarlar emas stalinga o'xshagan maoga o'xshagan yoki pol potga o'xshagan uh, bular ma'lum uh, bir ma'noda uh, korrupsiyaga yo'l qo'yadi o'g'irlik qiladi va uh, hokazo uh, katta katta nimalar quradi binolar quradi o'zi yashash uchun shuning uchun bular uh, kvazi uh, diktatorlar va uh, bular uh, savdoga imkon beradi shuning uchun bularning davrida qo'rqmasdan savdo qilish mumkin lekin o'zining oliy maqsadi sifatida yuqori maqsad qo'yadiganlari deylik siyosat bilan qiziqish kerak siyosat bilan qiziqdi degani bu ochiq fikringni aytdi degani emas lekin qarorlar qabul qilishda shuni to'g'irlashga bo'lgan harakatni amalga oshirish kerak kichkina qilib bo'lsa ham albatta nimadir masalan e'tiroz bildirishni tavsiya qilmagan bo'lardim chunki bunday katta biznes egalari bu avtoritetlar bo'ladi qoida tariqasida va hokimiyat buni yomon ko'radi baribir yana bir biznesga aloqami yo'qmi savol bo'ladi yoshlarda yoki boshqa xalqda siyosat bilan qiziqish qiziqmaslik mana aytaylik ekstremist va terroristlar bu siyosatga qiziqadigan odamlarku juda zo'r savol berdingiz juda zo'r savol berdingiz ho'p qarang oddiy inson usama bin ladan oddiy student angliyada o'qib yuribdi siyosatga aralashib qoldi qarang laziza aka qarangak tarixnial ekstremallar yaratadi unutmaylik ekstremallik hammamizda bor yo'q bor sizda ham bor ekstremallik sizda aka bor hikmat akam ya'ni ekstremizm emas ekstremallik bir narsaga erishish nuqtai nazaridan bo'lsa chunki siz bori bilan qoniqmayapsizda yaxshiroq qilaman qolganlarni deyapsiz albatta siyosiy fikr shuning uchun uchunyo'q it yo'nalishida xuddi shunaqa bo'laman deaiz endi bu tarix tafakkur anaqa oddiy tushundim boshda umuman o'sha falsafasiga urg'u bermoqchiman umuman har qanday tarixni ekstremallar yaratadi gitler ekstremal emasmi haqiqiy ekstremalda bular yaxshilarni ham sezar sezar yaxshi deb bo'lmaydi lekin ekstremal endi tushundim hamturmaga o'tirib chiqqanxuddi shunaqa mandela mandela да endi qarang ekstremistlarning paydo bo'lishi shundan iboratki siyosiy tizim bor siyosiy tizim devid istonni nazariyasi bor oddiy tushuntiraman ijtimoiy siyosiy muhitda siyosiy tizim bor siyosiy tizim qanday ishlaydi ijtimoiy siyosiy muhitda talab paydo bo'ladi talab qayta aloqa vositalari orqali saylov ommaviy axborot vositalari orqali siyosiy tizim qora qutini ichiga kirib ketadi qora qutini ichida u yerda qaror paydo bo'ladi talabdan qaror paydo bo'ladi va qaror yana ijtimoiy siyosiy muhitga chiqadi va u stimul beradida yana talab bo'lib qaytib ketadi mana shunday aylanadi siyosiy tizim shunday ishlaydi mm -hmm. ya'ni xalqda talab paydo bo'ladi bu har qanday ijobiy talab bələb, bo'lishi mumkin salbiy ham bo'lishi mumkin qayta aloqa vositalari orqali qora qutini ichiga kirib ketadi siyosiy tizimni ichiga uni uning vazifasi siyosiy tizimning vazifasi talabni qarorga aylantirish yana shunga qaytamiz oldi haqida xalq talab ichidan paydo bo'lyaptim tashqi yovuz kuchlar orqali paydo bo'lyapti birinchi savolingizga ekstremistlarni qayerdan paydo bo'lishiga sakrab ketmang endi ijtimoiy siyosiy muhitda bitta talab bor lekin u bu talab siyosiy tizimni ichiga kirmayapti yoki noto'g'ri kiryapti saylov bo'lmasa ommaviy axborot vositalari ishlamasa partiyalar ishlamasa shunday bo'ladi keyin jamiyatda o'zining qarorlarini qabul qiladigan boshqa siyosiy tizimni qidirish ekstremistlarni vujudga keltiradi karimovni xatosi shu yerda edi ya'ni jamiyatda qandaydir diniy talab bor edi <laughs> va uni biz ko'rmayapmiz dedi yashirdi yo'q unaqa talab yopib qo'ydi ustini va u yerda mana shu e, boshqa siyosiy tizimni qidirish bilan bog'liq jarayon boshlandi e, namanganda turli xil o'sha hokimiyatni tamsil qiladigan bir narsalar paydo bo'ldi ularni qirib tashlagandan e keyin bular hammasi suriyaga ketishni boshladi shuning uchun ekstremistlarning vujudga kelishi bu aynan siyosiy jarayonning siyosiy tizimning to'g'ri ishlamaganligi bilan bog'liq bo'lmasam siz dialogga chaqirsangiz ko'p masala u ekstrema bormasdi bormasdi ular ekstremist bo'lmasdi shuninghu mana nima deydiz shulman bitta gapi bor nimani davlatni hokimiyatni yoki siyosiy tizimni mitinglar namoyishlar yig'ilishlar qulatmaydi deydi mitinglar namoyishlar yig'ilishlar o'zi aslida bu talabning bitta turi deydi o'sha mitinglar namoyishlardan vujudga kelayotgan talab bilan bog'liq to'g'ri qaror qabul qilmaslik hokimiyatni ehitat u par chiqarish mexanizmlar hozirgi fermerlarni qo'zg'oloni fransiyada bu stimul beradi ekstremistik beradibu to'g'rimi bu demokratik davlatlardagi ekstremistlar yashillar haligi hamma yoda yo'llariadyu ekstremizm bu uже qonunbuz yo'q bular nimaga qonun yo'q endi qarang yashillarni borib qamashyapti anaqa misol ular uh, yashil fashizmi bor yashillar juda anaqa grinpislarga o'xshagan uh, qonunbuzarlikha ko'p qilishadi shuning uchun ham azizk aynan mana shu narsalarning qarorga uh, aylantirilishi uh, demokratiyaga stimul beradi demokratiyani kuchlantiradi keyin esg paydo bo'ladi misol uchun monalizani borib bir cheldanmaska shuna, bilan otib yuborishlarini xuddi shunaqa ekstremmku bo'ladi Uh, ha uh, masalan mana yaponiyada demokratik yaponiyada o'sha uh, ularning uh, mafiyasining yacheykalari hozir ham saqlanadi yakudza. uh, yakudzalarni savol mana shu monalizga otganlar <laughs> yoki breviklar bular hammasi shu siyosat bilan qiziqadigan yoshlarmi albatta siyosat bilan qiziqadigan yoshlar lekin ular kichkina ko'rinishlari umumiy katta qismi normal ijobiy ishlar bilan shug'ullanib yotibdi bugun biznes bilan siyosatni o'rganish bilan sotsiologiya bilan Va ular mana shu narsani kutadi ham Ha, chiqish kerak mana shunday bir noto'g'ri nimalar bo'lish kerak biitta fikringizda mana men o'yladim-da, mana lazziza savollarga javob berish jarayoningizda ikkita mezbon bo'lishini plyusi shundada mehmon ulgurmay qoladi biz ulguramiz fikrlarni jamlab olishga qarang aytdingizki tadbirkor dedingiz birinchidan birinchi fikringiz mana suhbatimizni podkastimizni boshida aytdingizki har bir inson siyosiylashadi yoki siyosiy fikrga intilishi kerak dedingiz ho'p keyin aytdingizki savol berdim tadbirkorlarcha deb savol berdim hozir siz aytdingizki tadbirkorlar ehtiyot bo'lishi kerak dedigiz endi bu yerda sal qarama qarshilik ko'ryapman nom mutanosiblik qaysi ma'nodaki tadbirkor <laughs> u ham fuqaro u ham jamiyatni bir qanaqadir fuqarosi uni ham oilasi bor <laughs> u ham soliq to'laydi u ham shu havo bilan nafas oladi lekin qanaqadir adolatsizlikni ko'ryapti siyosiy ongini rivojlantiryapti bir tarafdan da qaysidir paytda kelib ichida gap qolib ketyapti bu yerda ichki stress paydo bo'lyapti ichida ani heshteg surish kerak degan fikr paydo bo'lyapti ya'ni nima qilish kerak u fikrni fuqarolik pozitsiyasini aytish kerakmi yoki ichida ushlab turish kerakmi ichida ushlab tursa uydagilar aytadi ketamiz unda yoki bolalarni chet elda o'qitaylik deydi chunki ularni imkoniyati bor tadbirkorlarni ta'lim berishiga qanaqa bu yerda yechim hikmat aka keling o'sha o'tkir burchaklarni biroz olib tashlab javob beraman totalitar davlatlarni bir xususiyati bor edi ular hech kimni chiqarmasdi ya'ni totalitarizm mtiklanadi chiqolmaysan u yerda davolaydi kallangni davolaydi u yerda sssr e, shunaqa bo'lgan lekin avtoritar davlatlarning bitta tomoni borki ular chiqib ketishni rag'batlantiradi iloji boricha davlat bilan kelishmadingmi chiqib ket deydi ruxsat beradi va aynan mana shunday fikr egalarining chiqib ketishi bir vaqtning o'zida ma'lum bir siyosiy elitani hokimiyatda ko'p qolishiga sabab bo'ladi lekin a, uzoq muddatli davlat rag'obatbardosh bo'la olmaydi chunki brain drain haligi ilmni ketib qolishi bo'lib qoladi shuning uchun masala shundaki har bir inson o'ziga yoqmagan hududdan davlatdan chiqib ketishga haqqi bor bu haqida bizlar nima bera olmaymiz tavsiya chiqib keting ketmang deb ayta olmaymiz bu birinchi avtokratiyaning yaxshi tomoni Aft tomoniavto yaxshi tomoni hokimiyat bilan kelishmayapsanmi chiqib ket deydi hattoki bilet ham olib beradi kelma deydi bu yoqqa shu yoqda yuraver nima qilsang qilaver ekstremist bo'lasanmi suriyada qatnashsanmi ishonaveringlar umuman farqi yo'q ularga hokimiyatga muammo tug'dirmasang bo'ldi o'z o' o'sha davlatga kelib shuning uchun bu yerda mana shunday dilemma bor lekin shu bilan birga hokimiyatga xavf tug'dirmasdan turib qilinadigan ishlar ham ko'p fikrni berish imkoniyatlari ham ko'p masalan masalan deylik muammoning xususiyatidan kelib chiqib agar avtoritar davlatlarda hokimiyatning sirkulyatsiya bo'lishiga ta'sir ko'rsatmaydigan bir muammolar bo'ladigan bo'lsa bular bemalol aytish mumkin bu narsalarni aytaylik misol uchun muzeyga pul ishlatish kerak madaniyatni rivojlantirish kerak iqtisodiyotiga pul tikish kerak to'g'rimi ta'lim ta'limda ta'lim loyihalari bilan shug'ullanish shunga o'xshagan tavsiyalandi unaqa mягкая сила tarjimasida ishtirok etish shunday ishtirok etish kerak kerakkan shunaqa мягкая сила да ya'ni xavf tug'dirmasdan turib jamiyatni uzoq muddatli ijobiy tarafga yurishga kichkina hali aytganingizdek kichkina qadamlar bosish kerak o'zi kichik kichik ishlar kichik ishlar g'oyasi bu vatslaf gavelga tegishli ya'ni hech qanday imkoniyat bo'lmaganda ham kichkinagina bir hududlar qoladi ishlash imkoniyati qoladi o'shalardan ham foydalanish kerak deydi ya'ni nima deydi u qo'shinsiz general deydi unda deydi fikr bor deydi u ma'lum bir muddatda millionlab qo'shinni nima qilishi mumkin o'ziga og'dirib olishi mumkin deydi kuchsizlar kuchi asari menga juda judaham qattiq ta'sir ko'rsatgan o'zim tarjima qilganman как раз nimada bo'lgan tarjima tarjimau anaqa covid paytida uyda o'tirib tarjima qilganman shuning uchun ham mm. men ko'p aytaman laga covid odamlarni siyosiylashtirdi mm. ular uyda o'tirib ko'p narsani o'yladida va koviddan keyin qorabog' urushi boshlandi koviddan keyin putin ham boshqacha boshqacha bo'lib qoldi chunki ko'proq bunkerda o'tirdi bu ham falsafiy masalalarga ko'p anaqa o'tirib o'ylab aytdiki yo'q bunaqa boshqachasiga endi buyog'iga boramizeb man siyot siz siyot siyosatshunos shunaqa bo'ladimi politolog desangiz siyosatshunos o'zbek tilida va siyosatchiva bor ba, siyosat bor men eshityapmanda sizni и e как будто anaqa har xil galaktikalarda siyosatchi siyosat va siyosatshunos dunyoda yashaydi siyosatshunos bu yerda turadi mana siyosatchilarni atrofida iqtisodiyot bo'yicha it bo'yicha texnologiyalar bo'yicha sog'liq saqlash bo'yicha maslahatchilari bor chunki bular doktordan chiqqan bittasi o'qituvchidan chiqqan bittasi moliyadan chiqqan bankdan qachon ular siyosat bilan siyosatshunos anaqa bormi <laughs> joyi bormi <laughs> siyosatshunoslar qoida tariqasida hokimiyatni o'rgansa ham davlat fenomenini o'rgansa ham iloji boricha hokimiyatdan uzoqroq yurishadi mening nazarimda masalan ko'p politologlarni ko'raman ularni o'sha amaliyotdan uzoqroq yurishadi chunki bugungi siyosat bu axloqdan ajratilgan siyosat ya'ni amaliyotdagi siyosiy jarayonlar axloqdan ajratilgan yoki buni makyavelizm desa ham bo'ladi aynan makiyaveli o'sha siyosatni axloqdan ajratish masalalariga fundament qo'yib bergan olimlardan biri hisoblanadi shuning uchun politolog biladiki amaliyotda agar siyosiy amaliyotda qatnashadigan bo'lsa u yoki bu ko'rinishda o'sha bugungi nima dunyoda utilitaristik dunyoda albatta axloqiga qarshi yoki vijdoniga qarshi borishga to'g'ri keladi mening nazarimda shuning uchun men ham umuman davlat ishida ishlamasligimning ham sababi shundan iboratki menga byurokratiya yoqmaydi byurokratiya yoqmaydi chunki byurokratiyada ilohiylik belgilari bor shuning uchun ham mening nazarimda politologlar ham iloji boricha birinchidan hokimiyat ishida ishlayolmaydi ikkinchidan oddiy ishchi bo'lib hamda ikkinchidan mana shu amaliyotga kirishib ketadigan bo'lsa o'zining vijdoniga qarorlar ozgina ta'sir qilolganlar bormi dunyoda dunyoga ta'sir o'tkazgan ijobiy tarafdan aristotel dedilaru

maslahatchisi bo'lgan masalan shulmin ham yaxshi politolog ularni tinglasa bo'ladi yana fukuyamalar to'g'ridan to'g'ri ta'sir ko'rsatgan ta'sir ko'rsatganmi qaysi davlatga yoki demokratiyalar demokratiyalar ko'p olimlarni fikrini eshitadi chunki u yerda akademik erkinlik bor mana siyosatshunoslikka boshqa temaga o'tib ketmaganimizda bir savol bor mana yana auditoriyamizni manfaatlariga ba'zilarda qaytamiz siyosatshunoslik mavzusida siz eng mana o'zbekistondagi mashhur insonlardan birisizda xohlaysizmi yo'qmi mana yoshlar sizga qarashadi va qahramon sifatida sizga qarashsa ya'ni ularda savol bo'ladiki ho'p man kelajakda siyosatshunoslikni tanlasam misol uchun hozir aytdikki shu fakultetlar bor ba'zi universitetlarda siyosat xalqaro munosabatlar va shunga o'xshash mavzularda tushunishim bo'yicha siyosatshunoslar paydo bo'ladi to'g'rimi shunday shu fakultetlarda endi ular shu fakultetlarni tanlashsa kelajakka nima nimaga tayyor bo'lishligi kerak ya'ni bu professiya bu kasb orqali qozon qaynatsa bo'ladimi degan oddiy savol ya'ni ular nimaga tayyor bo'lishi kerak qanday qiyinchiliklarga qanday imkoniyatlarga va ularga nima tavsiya bergan bo'lardingiz politologiya yo'nalishini tanlaganlar oxir oqibat milliy g'oyachi bo'lib ketmasligi kerak politologiyaning bitta dushmani bor bu loyallik ya'ni putin aytadiku politologiya degan fan yo'q uning predmeti yo'q deydi o'zi aslida o'zi predmeti putin politologiyaning predmeti shuning uchun loyal politolog bo'lmaydi mana mm -hmm. shuni bilib olishsin vrachga o'xshabdi loyal vrach yoqqan gapirmaydi kasallikni ko'rsatish kerak agar siz loyal politolog bo'lib shakllanyapsizmi demak umuman olganimizda politolog emassiz ya'ni politologning vazifasi shundan iboratki u hokimiyat degan fenomenni o'zidan uzoqroqda tutish kerak ya'ni hokimiyat uning ustidan yoki <laughs> uning ichiga kirib ketmaslik kerak u uni o'rganish predmeti sifatida o'zidan uzoqroq tuta olish kerak endi hamid aka muammo borda qarang o'zbekistondagi barcha tadqiqot institutlari markazlari davlat qoshida universitetlarni ham aksariyati haligi shu o'sha yerda dars berish imkoniyatlari ham davlat bilan bog'liq qanaqa qilib unda u hayot ko'rish <laughs> kerak <laughs> yo'q hokimiyatda ish ko'p ya'ni e, bizlarda umuman o'zi e, har qanday ishga loyallikka qarab oladi shuning uchun e, hayot ko'rishdan xavfsiramasa ham bo'ladi oddiy o'qituvchi bo'lsangiz ham e, u yoki bu ko'rinishda loyalligingizni ko'rsatasiz va bu davlat asosiy ish beruvchi sifatida birinchi qo'yadigan talab o'zi e, nima e, diplom loyallikka qarab beriladi avtoritar davlatlarda va bundan qo'rqmasin ya'ni politologiyani bitirib ham normal ishlab oilasini boqib yaxshi lavozimlarda ishlashi mumkin lekin yaxshi politolog bo'la olmaydi yaxshi politolog bo'lish bu o'sha ekstremallik bilan bog'liq mustaqil fikrlash ha mustaqil fikrlash albatta mustaqil fikrlashgandan keyin bu qaror degani uning orqasidan mas'uliyat keladi ya'ni biza yoshlarga aytishdik politologiyaga borsang bu hali sen politik siyosatchi bo'lishga anaqasi yo'q hatto politolog ham ybular aytyaptilarki politik emas siyosatchi emas siyosatshunos bo'lish bo'lsang qadriyatingga asosan ishlashing kerak bo'ladi yoki judayam o'rta me'yordagi yoki yomon siyosatshunos bo'lasan deyapsiz endi qarang mana siz bu mavzuni ko'p ko'tarasiz man mn o'ylayman bu haqiqatdan juda muhim mavzu bu akademik avtonomlik yoki mustaqillik o'sha fukuyama aytaylik professor stanford universitetida ishlaydi manimcha uni oladigan daromadi aytaylik e, beshta nol 6 ta emas beshta nol bilan bog'liq ya'ni 100 ming 200 yuz ming min dollar oladida misol uchun shunga o'xshagan nufuzli professorlar yevropada ham juda ham zo'r oylik olishadi ular demak e, o'zini qadriyatlariga tamoyillariga qarshi yurmasdan turib yaxshi hayot ko'rishi mumkin-da. o'zbekistonda yaxshi mutaxassis bo'laman desa siyosatshunoslik bo'yicha qanday pul topish mumkin qayerda oylik olish mumkin agar siz aytganingizdek davlat bilan uni shaxsiy pozitsiyasi keskin farq qilishi uchun yoki bog'liq bo'lmasligi uchun ikkinchi tomondan bu yaxshi savol berdingiz ikkinchi tomondan o'rta miyona yashashga ham ko'nikish kerak ya'ni u yerda deylik juda yam yaxshi yashash imkoniyati bo'lmaydi chunki endi g'oyali odam bo'chkaning ham ichida yashayveradida maktab o'qituvchisi ximiyadan shunaqa shuning uchun haqiqiy politolog bo'lish hikmat aka o'zi bizlarda bir nimamiz borda mana yigirma olti yil avtoritar hukumatda juda qattiq avtoritarizmda yashadik va hokimiyat o'zgardida o'zgarish jarayonidagi ma'lum bir muddatda avtoritar evrilish ya'ni yumshoqrog'ga o'tish va informatsiya judayam katta patokda informatsiyani kelishi ma'lum bir insonlarni o'ziga bog'liq bo'lmagan holda asoslantirilmagan yuqoriga chiqarib qo'ydi shulardan bittasi bizmiz desak ham bo'ladi yoki menman desam ham bo'ladi ya'ni bu menda xavf tug'diradigan narsa shundan iboratki mening mashhurligim asoslantirilmagan siz ko'rsatuvda aytdingizki asta sekinlik bilan biz ə, akademik tushunchalarga qaytaveramiz baribir ya'ni menga ham talab oshib boraveradi men bugun avtoritar rejimni oddiy tushuntirayotgan bo'lsam ertaga men uni murakkabroq tushuntirib berishim kerak ya'ni bu mashhurlikning asosi asosan bo'sh va raqobat yo'qligidan raqobat yo'qligidan shuning uchun men birinchidan tarjimaga urg'u berayotganligimni ham o'sha mana shu bo'shliq ya'ni omma bu bo'shliqni bilmasligi ham mumkin lekin bu manipulyatsiya bo'ladi ya'ni men tagimdagi mana shu birinchidan politologiyaga qiziqishning juda yam yuqoriligi nuqtai nazardan mana shu nimaga volnaga chiqib olib ma ma'lum bir darajada darajadaman lekin ə, zo'r davlat boshqaruvida ishlayotgan maqolalar yozayotgan jarayonlarni yaxshi tushunayotgan boshqa olimlar bor lekin mening bunday deylik yoki men yoki boshqa men deyavermay umuman mana shunday jarayon bor bizning tagimizda bo'shliq bor Uh, mana shu infa uh, lotiboz deyiladiku bular ham ana shu bo'shliqdan manipulyatsiya qiladi mm -hmm. tagi bo'sh ularni uh, endi bizning manipulyatsiyamiz agar biz buni halol yondashmaydigan bo'lsak davlat konstruksiyasiga zarar berib qo'yamiz chunki mm -hmm. akademik da, ka akademik uh, bilim juda ham muhim va bu menda yetishmayotganligini men bilaman o'zimga hisob beraman hamid aka man siz uh, savolga javob berib turgandingiz o'zimda takliflar chiqib keldi nima ishlar bilan shug'ullanishi mumkin shu masalan siyosatshunoslik faqat siyosatshunoslik deyvermaylik mana ijtimoiy fanlar bora sotsiologiya misol uchun bizada hali rivojlanmagan yo'nalishlar bularda judayam katta biznesga bog'liqlik joylari borda mana lazza ayting insonlarni tabiati ularni behr ya'ni qanday o'zini tutishi qanday qarorlar qabul qilishi jamiyatdagi insonlarni turli xil guruhlarni hududlarni qanday misol uchun qarorlar qabul qilinishi yoki o'sha yerdagi hukumat bilan jamiyatni o'rtasidagi munosabatlarni tushunadigan insonlarda bular mutaxassislar manimcha bu insonlarga juda yam katta ehtiyoj bor agar bular til o'rgansa ingliz tilini yaxshilab o'rganishsa data analitikani o'rganishsa ya'ni zamonaviy ko'nikmalarni qo'shib borishsa haligi portfolioga faqat fundamental falsafa yoki fundamental siyosatshunoslik emas unga qo'shimcha zamonaviy ko'nikmalarni ham qo'shilsa mana shulman misol uchun juda yam kuchli marketolog desa ham bo'ladi chunki mamlakat va mintaqa bo'yicha juda ham kuchli ekspertd hamma chaqiradi manimcha gonorar to'lashadi unga ya'na aytmoqchimanki yoshlar agar shunday murakkabroq sohalarga kirishmoqchi bo'lishsa ularda imkoniyatlar ko'p faqat sal kengroq yangicha qarab ko'rish kerak bu kasblarga deb o'ylayman xulosaga keldim hozir <laughs> sizni gapingizdan yangi o'zbekistonda buyuk o'zbekistonda kelajagi buyuk o'zbekistonda ko'p partiyalik demokratik o'zbekistonda polittexnologlar kerak bo'ladi har <laughs> bir bir partiyani o'zini povestkasi ya'ni kelajakka ke qaraydigan ular uchun yozib bermaydigan kimdir o'zi mustahkam yozib elektoratini bilan ishlaydigan bo'lganda shunaqa bir new york timesga o'xshagan ekonomist anaqa jurnallar chiqqanda o'shanda sizlarni kalonkalaring paydo bo'ladi ehtiyoj bo'ladi anaqa no pain no sale deydiku hozir ehtiyoj bozorih kashf qilish kerak bular mana ozgina biznes bilan sizni sizga o'xshagan mutaxassislar ozgina ko'proq muloqotda bo'lishi kerak agar ozgina gaplashsak biza siz bilan ko'p biznes proyektlar o'ylab topamiz oxirgi savolim qoldi bittagina marhamat hozir ko'chaga chiqib dunyoni любой joyga borib mingta odamdan so'rasa urish xohlaysanmi desam hech kim yo'q deydi mutlaqo xohlamaydi de. hech kim xohlamaydi н lekin urushlar ko'payib boryapti bir o'ttiz qirq yillik bo'lmasa ham tugadi atrof muhitda urush yotibdi mana bu yerda shos bo'layotgan paytda qirg'izlar bilan tojiklar bir birini otdi armaniston ozarbayjon gruziya rossiya bu bo'ladigan hali yana urush ukraina u yerda liviya siriyalaro'ib yotibdi hamma joyda urush hozir xitoy tailand kecha mana venesuela mana bu ro menikida yotibdi falastin falastin urushlari lekin hech kim urush xohlamaydi a urushda baribir bo'lyapti demokratik davlatlar urushyapti bombarlamon qiladi yugoslaviyadan boshlab eron liviya yaqinsi qiladi nimaga urush uh, bu diplomatiyaning bitta turi bo'lganligi uchun urush bu diplomatiya chunki uh, bu liviafanning uh, umurtqasi bu kuch ishlatish u kuch ishlatmasdan tura olmaydi hattoki mansur olsin aytadiki jinoyatchi uh, qo'lidagi dubinka bilan militsiyaning qo'lidagi dubinka o'rtasida farq yo'q deydi ya'ni Mar mansur olsinning fikri bo'yicha har qanday davlat jinoiydir urushadi ular shuning uchun demokratiya bo'ladimi g'ayri demokratiya bo'ladimi bular urushadi endi a, mana shu siyosatning tamal toshini qo'ygan olimlar urushga ham ma'lum bir imkoniyatlar yaratib berib ketgan xususan nima ham manteski ham mana shu tarjima qilgan o'nta kitob o'ttiz bitta kitobdan iborat bitta asar o'ttiz bitta kitobdan iborat o'nta kitobi tarjima bo'ldi o'shanda aytadiki manteski uchun u bosib olish tushunchasini qo'llamaydi zabt etish degan tushunchani qo'llaydi bizlar ham fath deymizku musulmon nimasini fath deb ishlatamiz va uchun zabt etishdan maqsad saqlab qolish bo'lsa mumkin isbotlab berishga harakat qilgan va bu butun dunyodagi to'qson to'qqiz foiz davlatlarning konstruksiyasini monteski qurib bergan ekan har bir davlat ma'lum bir narsani saqlab qolmoqchi bo'lsa va uni urush qilishni o'ziga nima qilishi mumkin lozim deb topishi mumkin aizaka shu yerda tushunarli bo'lishi uchun bitta misol keltiraman monteski aleksandr makedonskiyni yurishlarini nima qiladi kitobida tavsifini keltiradi makedonskiy deydi baqtiriyaga hujum uh, qilgan paytda de, baqtiryada deydi bitta odat bor edi u yerda uh, qarib qolgan ota onalarni katta itlarga yem qilardi deydi tiriklay uh, makedonskiy mana shu narsani bekor qildi deydi demak makedonskiy bosib olmayapti zabt qilyapti agar bosib olishdan maqsad o'sha nimadir qandaydir noto'g'ri narsalarni yo'q qilish bo'ladigan bo'lsa manteski uchun uh, bu normal narsa ya'ni bu ham murakkab fikrlar shuning uchun insoniyat hech qachon urushsiz bo'lmagan lekin sizning bitta fikringizga qarshi bo'laman juda judayam bir katta fikrim uh, kette... yo'q savol bor yeah, yeah. <laughs> e, umuman aytgan yani, urushlar ko'payapti deganingizga uh, yaqinda лучши uh, в нас uh, stiven pinkerning lучший в нас degan kitobi chiqdi bir ming besh yuz varoq imorat judaham katta uh, insoniyat adashmasam boshlanishidan o'sha davlatchilik paydo bo'lishidan bugungi kungacha zulmni tahlil qilgan va insoniyat bugungi kundagi umuman mana shu insoniyat tarixidagi eng kam urush bo'layotgan davrda yashayapti bu ham ha? hozir hozir eng kman ham shuni aytmoqchi edim ilgari statistikamiz yo'qde shuning uchun hozir ayniqsa axborot da davrida yashab turib hamma joyda jang jango faqat ko'proq ma'lumot kelyapti kelyaptiuslar haqida chunki oldin palestinada nima bo'lyapti xitoyada telefonimiz tinmayaptiku har 2 daqiqada bir narsa kelib turibdi ilgari bunaqa bo'lmagan shunday Menda 2-3 ta qisqa savollar bor bilmadim javoblaringiz qisqa bo'ladimi endi o'zingizga havola sizda qo'rquv hissi bo'ladimi o'zi qo'rquv bu normal insoniy in his faqat qo'rqoq bo'lmaslik kerak bu ikkalasining o'rtasida menimcha farq bor nima farq bor tushuntirib bersan qo'rquv bu tabiiy jarayon biz ilondan qo'rqishimiz kerak issiqdan qo'rqishimiz kerak qo'rqoqlik sotsial jarayon u bir narsani ta'siri bilan paydo bo'ladi bizni ichimizdagi kamchiliklar bilan paydo bo'ladi uni misol uchun yoshlikda paydo bo'lganmi yo tug'ma bo'ladimi qo'rquvlik uni yutsa bo'ladimi yengsa albatta men aytayotgan qo'rquv bu o'sha sotsial siyosiy qo'rquv I, ya'ni hokimiyat adolat masalasida deylik boshqa subyektlardan qo'rqmaslik nuqtai nazaridan aytayapman ya'ni yoshlik paytidagi o'sha travmalar bilan bog'liq qo'rquv ham bo'lishi mumkin endi u meditsinaning ishi u men aytayotgan qo'rquv bu o'sha sotsial institutsional qo'rquv haqida gapiryapman demak э, misol uchun yoshlarga tavsiyangiz qanaqa bo'lardi agar qo'rquvlini qo'rqoqlikni sezishsa o'zligida uni ustida qanaqa qilib ishlash mumkin kamolin aka aytgandek kitob o'qish orqayana o'sha tavsiya boshqa o'zi iloji yo'q fundamental tavsiya bu va qo'rquv qanday yengiladi suhbat orqali shuning uchun ham suhbat bu eng politologik pa jarayon uning rudimentlarini ko'rsatib beradi masalan a kitob bor edi nima degan <coughs> zukkalava landovurlar lano birinchi bobi italiyadan amerikaga ko'chib o'tgan bitta nimani tahlil qilishdan boshlaydi u yerda yurak kasalimi nimadir yo'q xastalik yo'q rosa izlashadi hech qanday hattoki pitsa yeydi sigaret chekadi hamma narsa qiladi lekin ular ko'p gaplashadigan bo'ladi hech qanday nimasiz o'tirib gaplashadigan mana shuni topishadi turkiyaga borsangiz o'zi bir uyning eng pastki nimasida yashaydi boyagi oynasi yarim chiqib turadigan lekin ular o'sha choyni qo'yib olib mazza qilib o'tirishadi demak qo'rquvni yengish uchun ko'proq gaplashish kerak suhbatlashish kerak va bu har qanday manfaatdan xoli suhbat bo'lishi kerak bu yerda bir izoh bupy jamoata ishonchdan tashqari bir biriga qarama qarshilik emas birdamlikni bo'lishi kerak turkiyada bu turkiyani shu ota otatur qilgan yangi turk hmm. davlati til qilgan ularga alfavit bergan va har xil millatlarda iliylard turklar qilib bu, uh. bu sun'iy yaratilgan mana nimaga men o'zbekistonda ko'raman bizda kommentariyalarda nimaga hikmat aka shivada gapiradi kimnidir bu jahliga tegadi men nimaga rus anaqa qarang ular nima haqida gapiryapmiz emas u bu odam eshitayotgan odamni boshqasi bir qarshilikli narsa qiladi birgalik emas mana bir ko'rsatuvdan oldin biza gaplashdik man aytdim xato aytgan ekanman xorazmdan ikkita politik chiqqan desam birinchisi politik edi ikkinchisi politolog chiqqan ekan keyin <laughs> biza shu aytdik karimov shu uh, juda yomon ko'rgan xorazmni uh, faqat chetdan hokimlarni qo'ygan полный blokada qilgan pul bermagan chunki ular dovyurak yo'q yani. bitta odam deb bitta oppozitsiya <laughs> odam deb uh, bitta oppozitsioner uh, chiqqanligi uchun butun xorazm xalqini qaqshatgan uh, и e, Uh, bu faktologiyada bu mana shu narsa man bilmayman chet elda msol amerikada sen texas bo'lganliging uchun anaqa qilaman u yerda professional jihatdan san kimsan i nima bizlani birlashtiradi nima bizarni birlashtiradi butun buyuk amerika uh, birga raketa qilamiz birga marsga uchamiz oyga uchamiz birga sovetlarga qarshi urushamiz birlashtiruvchi narsa sssr edi kommunizm quramiz partiya oyga uchamiz milliy g'oya kerakmi milliy g'oya g'oyaи uh, nimada bor sh turkiyada bor qarama qarshilik se sen andijonliksan vodiyliksan sen surxahsan qashg'arsan nukusdagilar anaqa biza uh, gaz bizaniki mana shu narsalar parchalatib parchratib bir tomonlama boshqarish uchun balkim yaxshidir balkim н lekin uh, buyuk o'zbekistonz yo'q bu bu fikr bu mana shu haliyam yangi hukumat bo'ldi harakat qilyapti mana канец xorazmda xorazmlik hokim bo'ldi yoqqa ketdi pul pulby manimcha bu yerda zo'r savol borda gaplarda milliy g'oya kerakmi degans mana shu milliy g'oyada lekin birlashtiruvchi bo'lishi kerak sunniy emasda oldingi g'oya qanaqa edi kelajak buyuk mani fikrim bor bu nuqtai nazar lekin давай hamida agani eshitaylik bu mavzu tushundigizmi mani tushundim nimaga biza shunaqa biz amerikaga borsak ham samarqandlik bilan andijonlik gaplashmaydida bir biri bilan chunki atomizatsiyalanganmizda hamma bir birimizdan qo'rqamiz endi milliy g'oya kerak men kerak deyman lekin u davlat tavsiya qilmasligi kerak shu birinchi masala davlat davlat tavsiya qildimi davlat tavsiya qilayotgan har qanday g'oya birinchi nimasi loyallikni ota turk qildiku turkiyada davlat qildiku turk davrida uh, imperiyalar qulayotgan va milliy davlatchilik paydo bo'layotgan davr edi u ota turkni yutug'i emas u yer hammada o'xshadi stalinda ham o'xshaydi stalinda ham o'xshadi milliy davlat hammada o'xshadi chunki trend bordi shunaqa shuning uchun uni faqat uni nimaga taalluqli deb bo'lmaydi endi bugun milliy davlatchilik masalasi ham xiralashib qolgan va davlatning mafkurasi yo'q biza hamisha mafkura bilan yashaganmiz davlatning mafkurasi yo'q va men aytamanki davlat agar mafkura qilib boshlasa har qanday davlat mafkurasida inson o'tin bo'ladi Hmm. ya'ni topkaga tiqib hmm. maqsadga erishish uchun inson vosita hamisha inson hech qachon vosita bo'lishi mumkin emas inson maqsad hamma payt dinimizda ham maqsad inson hmm. uh, shuning uchun lekin shu bilan birga jamiyatni birlashtiradigan uh, g'oya ham kerak hikmat uh, aka men bizlar uh, taklif qilayotgan g'oya durust jamiyat hmm. durust jamiyat durust deganda de sog'lommi ha durust mana bizga yaqin tushunchada bu liberalizm ham emas bu demokratiya ham emas mana oddiy tilimiz mana durust jamiyat va durust inson menga yoqadi masalan mana shu bola durust de inson desa yoqadi hamma hest sekund odamni ichiga kirishi kerakku bu g'oya sizga ta'sir ko'rsatmadimi hozirya men balkim o'risman durust degan so'z sizga ta'sir ko'rsatdimi masalan birinchi eshitganingizda tushuntirib berishingiz kerakdach durust degani normal deganida bo'ladi degani meni tushunishim bo'yicha to'g'ri demak muhokama qilishimiz kerak ekan men menda nima bor sizda kontekst bor boriz balkim kichkina marginal anaqa anaqamisiz yo'q unaqa demang balkim aholi сразу tushunadida bu narsani nima birlashtirish kerak termezli buxoroni xorazmliklarni который вообще o'zlarini o'zbek hisoblamaydida bizar undan balandmiz bu anaqa emas это вотдргая andijonliklar и toshkentlik sarlarni nima bi'lashtirish kerak hamma qo'shib qo'yib berdilar peshanamizga yopishtirib berdilar qarang men o'ylaymanki durust jamiyatning mohiyatida hech kim yozmasinda nima serada gaplashyapsan <laughs> вот shundan kelib chiqdinda man durust jamiyatning uh, mohiyatida tahqirlanmaslik ya'ni bu demokratiya tenglik degan narsalar emas hozir aynan insonning tahqirlanmasligi aynan mana shu tahqirlanganlik nimasi tafakkuri bir birimizga mana shunday qarashga imkon beradi tahqirlangan ya'ni insonning obro'sini tushiradigan bir aynan hozir o'zining normal subyekt ekanligini his qila olish kamsitilmagisidek siz aytyapsiz davlat bilan shug'ullanmasin davlat shug'ullanmasin o'zidan o'zi o'ttiz yilni ichida chiqmadi konstitutsiyada o'qiy desangiz yozilgan o'n to'rtinchi moddacid bo'lishi mumkin emas но bizlani birlashtiradigan mafkura bo'lishi kerak deyapsizu yo'q men mafkura demadim g'oya dedim g'oya g'oya dedim chunki mafkura bu insonga davlatga tegishli bo'ladi ideologiya bu va bunday g'oyalar ko'proq bo'lishi kerak masalan raqobat mana masalan amerikada oyga uchish bu butun amerikani o'n besh yillik g'oyasi edi to'g'rimi sssrda yutamiz birinchi oyga tushamiz deb va buni hozir mask ko'tarib bayroq qilib yuribdi davlat tashkiloti manimcha hamid to'g'ri aytdilar bu yagona milliy g'oya emas edi balki bizaga eshitilardi chunki bizar sovet davlatini vakillari edik shuning chun amerikadan besh dollar olib olganu l masala shundaki bunday g'oyalar masalan men durust jamiyat deyapman bu durusht jamiyatda nima yo'q dominantlik yo'q ya'ni dominantlik deganda nima tushuniladi masalan davlat senga huquqlaringni berib qo'yadi bemalol suhbatlashaverasan yaxshi lekin davlat bitta huquqni o'zida saqlab qoladi sening har qanday huquqingni har qanday ko'rinishda har qanday ko'lamda har qaysi vaqtda buzish vakolatini o'zida saqlab qoladi mana shu eng yomon yomonlik ya'ni biz o'zimizdan tepamizda damokl qilichini sezib turamiz hamisha mana shu damokl qilichi tushishi kerak nima bo'yicha durust jamiyat bo'yicha endi bu bubo'lib qolsa nima biza ahil bo'lib qolamizmi ko'p gaplashib boshlaymiz mana shunga keldim ko'p gaplashish masalasi bo'yicha kommunikatsiya bo'ladi bu erkinlik emasmi oddiy til bilan aytganda o'zi har qanday buyuk desangiz tushunarliroqd mana hozirgi shoor inson qadri uchunku mana shshior bor hammamiz ovoz chiqqanda anaqa eshitdik ko'rdik inson qadri uchun ya'ni o'sha gap albatta yani, al, uh, sinonimgap al, bo'lyaptida shuning uchun ham üçün birdaniga erkinlik demayapmizda erkinlik desak odamlar ishonmay ishonmay qo'ygan shuning uchun bizning suhbatimizni h maqsadi shundan iboratki uni uh, murakkab bir prizmadan o'tkazib o'zi aslida mana shu narsa edi deya olish boshqa narsa emas deya olish siz bir necha marta dialekt aksent deb gapirdingiz man bir narsaga ahamiyat beraman amerika qo'shma shtatlarida kamida o'nta aksent bor <imitabili> uh, janubiy amerika germaniyada bor nemislarni ichid kaliforniyaliklarni o'zini aksenti bor misol uchun shimoliy tarafda yashaydiganlarni o'zini shaharda yashaydiganlar bor tashqarida hududlarda ranjolarda yashaydiganlarni mm -hmm. aksenti bor va bu tabiiy holat va buni hech ta ta kimn tabiiy ta -e holat bunaqa bo'lishi kerak ijobiy munosabatdabdi bo'ladi va hech qanday bu yerda negativ ular sezmaydi masalan manimcha bizar tabiiy holatki butun o'zbekiston bir xil fikrlashi mumkin emas hech qaysi mamlakatda juda judayam kichik mamlakatlarda anaqa bunsanaqa bo'lishi kerak lekin bu narsaga urg'u berilyaptida mana shu end saviyani pastligi desam bo'ladi yoki nima ta'lim saviyaning pastligi masalan men mana xorazmliman va toshkentga va toshkent bilan bog'liq ma'lum bir stereotiplar bor edi toshkentdagi propiska ochilgandan keyin turli xil muammolar paydo bo'ldi lekin shu bilan birga bu mana shu mahalliychilikni ham ancha susaytirdi ya'ni hmm. ancha kesdi ko'rdingizmi bitta erkinlik mana shuni chunki kelib ko'rdi toshkentda tug'ilgan ham normal yaxshi normal odamlar agressiv emas bizlarni yomon ko'rmaydi aynan shu aytayotgani yo'q sen xorazmliksan xulosada erkinlik qancha ko'p bo'lsa shuncha odamlar nima bizani birlashtiradigan narsalarni qidirishni boshlaydi erkinlik kam bo'lsa как раз bular qo'rquv paytda o'ziga o'xshaganlarni ichiga kirib kichkina marginallashli amida akani manga gapirsa rosa yoqdi bu g'oyalarni ko'pligi va xilma xilligi kimga evet. qaysi biri yoqsa o'shani gapiraversin mm -hmm. o'nta g'oya bordir to'g'ri bittasi yutib chiqar keyinchalik lekin tabiiy holatda saralansin deyapsizda albatta shunaqa manimcha o'rtoqlar suhbatimiz zo'r ketyapti lekin uh, yakunys bizim... kerak uh, bitta bir nechta kichkina savollarim bor <laughs> lazza aka va'da berdilar <laughs> boshqa savol 'q я у oxirgi savol deb uch marta aytdilar <laughs> yana davom ettirdilar <laughs> bu lazza akani tabiiy holati hamid aka sizga nima ishonch beradi o'zi bliga men judayam yomon javob beraman chunki har qanday kichik savolda odam chegaralar aslida ichiga kirgandan kengayib ketadi menga nima shu go'zlham shuda menga deylik bilish imkoniyati ishonch beradi deylik ya'ni bilishga intilish men bu narsa meni shunday pozitsiyaga qo'yadiki men hali ko'p narsani bilmayman insonlar haqida mana shu ya'ni meni oldinga intiltiradi desak bo'ladi manimcha juda zo'r javob berdingiz aslida <laughs> manga juda ko'p mazmun berdi oxirgi savol xalqni uh, shu fikr yetakchilari bor mavzuyimizni haligi podkastimizni nomidagi shu uh, vatandoshlarimizni orasida shunday fikr yetakchilari bor ekan ularni qanday qilib himoya qilish kerak qilish kerakmi degan savol albatta himoya qilish kerak bilasizmi hikmat aka inson shunday yashashi kerakki uning o'sha background deb ataladiku uni qilgan ishlari qamoqqa sig'masligi kerakda o'lim bu yechim o'zi aslida o'lim nima uchun chunki nimani hisob o'lchashda o'sha avtoritetni o'lchashda shaxsiyat yoki elitarlikni o'lchashda tarozining narigi tarafiga o'lim qo'yiladi olimlar shunaqa deydi ya'ni har doim har doim ya'ni o'lish emas bu yerda o'sha g'oyalaring va o'lim uyog'ida shuning uchun saqlash masalasida inson shunday mening nazarimda yashash kerakki agar qamamoqchi bo'lsa xuddi mahatmagandea o'xshab qamab bo'lmasin ui uning uchun inson mening nazarimda bir insonlarni aldash uning qalbida bo'lmasligi kerak u qanday harakat qilmasin chin qalbdan harakat qilish kerak va uning yaratgan ortida qoldirgan narsasi birinchidan qamoqqa sig'maslik kerak va ikkinchidan misol uchun o'lim paydo bo'ladigan bo'lsa uning o'limi juda ham katta rezonans berishi kerak bo'ladi mana yaqinda ko'rdik navalniy xuddi shunaqaт qanaqa rezonans u keyinchalik bilinadi ya'ni laziza aka bu shunday narsaki putin rejimi titilib boshlagandan keyin so'kilib boshlagandan keyin nавalniyning yaratgan nimasi o'sha mana bu kuchi ana uni yiqitishga konkret yordam beradi u turibdi hali u bazada turibdi hmm. insonlar <laughs> insonlar gul ko'tarib kelayotgan insonlar o'zining faqat men shunaqa jinnimanmi yoki men shunaqa o'ylaymanmi degan savoliga javob topdi ya'ni ular millionta ekan lso hmm. shuning <laughs> uchun katta rahmat akalar odam maza qildi manimcha <laughs> hali yana qo'yib bersa yana kamida ikki soat gaplashardik uni agar mana bizani ko'rayotgan obunachilarimiz baho bersin layklari bilan she'rlari bilan izohlari bilan agar yoqsa haqiqatdan rezonansli bir podkast bo'lsa balki hamid aka yana rozi bo'lar ikkinchi seriyani olishga o'zi hihmat aka men xursand bo'ldim chunki aytdimku birinchi ko'rsatuvdan keyin men umuman bu yerga politolog bo'lib bormayman degan nima bo'ldi mendi ya'ni men o'zimni davramku bu shuning uchun agar taklif qilsangizlar men yana xursand bo'lib kelardim rahmat rahmat sog' bo'linglar''ing